Toshkentda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatlari va Senati a'zolari, taklif etilgan Vazirlar Mahkamasi a'zolari, vazirliklar va idoralar rahbarlari, boshqa tashkilotlarning, ommaviy axborot vositalarining vakillari ishtirokida O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi va Senatining qo'shma majlisi bo'lib o'tdi. Majlisni Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri Nurdinjon Ismoilov olib bordi. Assalomu alaykum, qadrli deputatlar, senatorlar va qo'shma majlis ishtirokchilari. Bugun butun O'zbekiston xalqi chuqur qayg'uda. Kuni kecha biz hammamiz uchun qadrli va e'zozli bo'lgan xalqimizning cheksiz mehr-muhabbatini qozongan buyuk inson mustaqil mamlakatimizning birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov bilan vidolashdik. Mana shu qayg'uli kunlar davomida yurtboshimiz butun O'zbekiston ahlining eng sevimli insoniga, rahnamosiga aylanganini yurakdan his etmoqdamiz. Xalqimizning birdamligiga, bizni tanlagan yo'limizdan hech kim hech qachon qaytara olmasligiga yana bir bor amin bo'ldik. Shu bilan birga Islom Abdug'aniyevich nafaqat bizning mamlakatimizda, balki butun dunyo hamjamiyatida tinchlik, barqarorlik, farovonlik va taraqqiyot timsoli sifatida o'chmas iz qoldirganligiga guvoh bo'ldik. Muhtaram prezidentimiz o'tgan 25 yil mobaynida milliy parlamentimiz rivoji, uning faoliyatini takomillashtirish, samaradorligini oshirish borasidagi masalalarni ham o'z nazarlaridan chetda qoldirmadilar. Islom Abdug'aniyevich o'zining matonati, jasorati, sadoqati bilan O'zbekistonni istiqlol yo'liga olib chiqdi va xalqining, vatanining barqarorligi, osoyishtaligi va farovonligi uchun butun hayotini, o'z jonini ayamadi. Aziz do'stlar, qadrdon prezidentimizning o'chmas xotirasini yod etib, bir daqiqa sukut saqlashinglarni so'raymiz. Rahmat. Qadrli deputatlar, senatorlar va qo'shma majlis ishtirokchilari. Kecha O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi kengashi va Senatining kengashlarining qo'shma majlisi bo'lib o'tdi. Majlisda O'zbekiston Respublikasi prezidentining vazifa va vakolatlarini vaqtincha yuklatish to'g'risidagi masala ko'rib chiqilib, Oliy Majlis palatalari kengashlarining qarori qabul qilindi. Shu asosda bugungi qo'shma majlisimning kun tartibi loyihasi belgilab olindi. Kun tartibiga O'zbekiston Respublikasi prezidentining vazifa va vakolatlarini vaqtincha yuklatish to'g'risidagi masala kiritilgan. Kun tartibi loyihasi bo'yicha Oliy Majlis Senatining raisi Nig'matilla To'lqinovich Yo'ldoshev so'z so'rayaptilar. Marhamat, so'z Nig'matilla To'lqinovichga. Qadrli deputatlar, senat a'zolari va majlis qatnashchilari. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovning bevaqt vafoti butun xalqimiz, qolaversa jahon jamoatchiligi uchun katta yo'qotish bo'ldi. Shak shubhasiz mamlakatimizning mustaqillikka erishgani tarixan qisqa muddatda shiddat bilan rivojlanayotgan davlatga aylangani buyuk tarixiy shaxs, qat'iyat va shijoat sohibi Islom Karimov nomi bilan chambarchas bog'liqdir. Zotan butun dunyoda o'zbek modeli sifatida tan olingan taraqqiyot strategiyasiga ega yangi davlat va jamiyat shaxsan prezidentimiz rahnamoligida barpo etildi. Bosqichma bosqich tadrijiy yo'l bilan amalga oshirilgan islohotlar natijasida barcha sohalarda mamlakatimiz ulkan yutuqlarni qo'lga kiritdi.
O'zbekiston tanlagan rivojlanish yo'lining muqobili yo'qligini, uning to'g'ri va hayotiy ekanligini davrning o'zi tasdiqlab berdi. Bu haqiqatni dunyo ham tan oldi. Butun xalqimiz tomonidan prezidentimiz vafoti munosabati bilan bildirilgan ta'ziya izhorlari va qilingan samimiy duolar ushbu yo'lning naqadar oqilona ekanligini takror va takror isbotladi. Motam kunlarida fuqarolarimiz ko'zlaridan oqqan yoshlar 32 millionlik xalqning o'z rahnamosiga bo'lgan cheksiz mehr-muhabbati ifodasidir. Bunday ehtirom buyuk davlat arbobi rahbarligida olib borilgan xalqparvar, odil va oqil siyosatning e'tirofi timsoli ham desak aslo xato qilmaymiz. O'z navbatida aynan shunday siyosat eng buyuk maqsadlar sari xalq va davlatni jipslashtirgani yana bir karra ayon bo'ldi. Xalq va davlatning bunday birdamligi birinchi prezidentimiz butun umrini jonini baxshida qilgan g'oyalar albatta ro'yobga chiqishining va ezgu ishlar davom etishining muhim garovidir. Bugun bizning oldimizda turgan ustuvor vazifamiz, tabir joiz bo'lsa muqaddas burchimiz avvalo mamlakatda hukm surayotgan tinchlik, osoyishtalik hamda taraqqiyotning bardavomligini ta'minlashdan iboratdir. Ishonchimiz komilki, xalqimizning mehnati, aqlu zakovati va qat'iy irodasi bilan oliy maqsadlarimizni albatta ro'yobga chiqarishga erishamiz. Hurmatli parlament a'zolari, Konstitutsiyamizning 96 moddasiga muvofiq O'zbekiston Respublikasining amaldagi prezidenti o'z vazifalarini bajara olmaydigan holatlarda uning vazifa va vakolatlari vaqtincha Oliy Majlis Senati raisining zimmasiga yuklatiladi. Bunda 3 oy muddat ichida O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi to'g'risidagi qonunga muvofiq prezident saylovi o'tkaziladi. Biroq shunga e'tiboringizni qaratmoqchimanki, prezident vazifalarini yuklatish to'g'risida qaror qabul qilish jiddiy mas'uliyatni talab etadi. U rasmiyatchilik emas, balki har tomonlama puxta o'ylangan, to'laqonli siyosiy yondashuvni talab etadi. Ayniqsa, bugungi o'ta murakkab xalqaro sharoitda davlatimiz, jamiyatimiz oldidagi vazifalar ko'lamini inobatga olishimiz lozim. Eng asosiysi, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 93 moddasiga muvofiq prezident vazifalarini bajaruvchi shaxs respublika suvereniteti, xavfsizligi va hududiy yaxlitligini muhofaza etish, oliy hokimiyat va boshqaruv organlarining bahamjihat ishlashini ta'minlash, mamlakat ichkarisida va xalqaro munosabatlarda O'zbekiston Respublikasi nomidan ish ko'rish, O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarining oliy bosh qo'mondoni sifatida qator jiddiy masalalarni hal etish hamda konstitutsiyamiz va qonunlarimizda nazarda tutilgan boshqa o'ta mas'uliyatli vazifalarni bajarish uchun yetarli bilim va amaliy tajribaga ega bo'lishi zarur. Men mehnat faoliyatim davomida asosan prokuratura va adliya organlarida ishlaganman. Biroq davlat hokimiyati va boshqaruvning boshqa idoralardagi rahbarlik lavozimlarida yetarli tajribaga ega emasman. 1,5 yil mobaynida Senat raisi lavozimida orttirgan tajribam mamlakatning siyosiy, ijtimoiy va iqtisodiy rivojlanishiga, jamoat xavfsizligini ta'minlashga doir muhim masalalarni hal etish uchun yetarli emas deb o'ylayman. Yuqoridagilarga asosan va O'zbekiston Respublikasi prezidentining vazifalarini
vaqtincha bajarib turish qanchalik katta mas'uliyat ekanligini to'liq va chuqur anglagan holda sizlardan bu vazifa va vakolatlarni bajarishni menga yuklamasliklaringizni iltimos qilaman. Sizlarga yaxshi ma'lumki, O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Shavkat Miromonovich Mirziyoyev mustaqillik yillarida barcha sohalarda amalga oshirilgan islohotlar jarayonida birinchi prezidentimizga yelkadosh bo'ldi. Shavkat Miromonovich 1992-2003 yillarda Toshkent shahri, Mirzo Ulug'bek tumani, Jizzax va Samarqand viloyatlari hokimi lavozimlarida. 2003 yildan buyon esa O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri lavozimida faoliyat yuritib, katta mahorat maktabini o'tadi. O'tgan yillarda mamlakatimizda amalga oshirilgan yirik tadbirlar, dasturlar va boshqa loyihalarning ro'yobga chiqarilishida bevosita rahbarlik qilgan hamda o'zini mohir tashkilotchi sifatida namoyon etgan Shavkat Miromonovich butun xalqimiz o'rtasida samimiy hurmat qozondi. Shuningdek, u xorijiy davlatlar hukumatlari rahbarlari orasida ham katta obro'ga ega. Binobarin, prezidentning vazifa va vakolatlarini vaqtincha bajarishga Shavkat Miromonovich har tomonlama munosib deb hisoblayman. Hurmatli deputatlar va senatorlar, yuqoridagilarni inobatga olib, O'zbekiston Respublikasi prezidentining vazifa va vakolatlarini O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Shavkat Miromonovich Mirziyoyev zimmasiga vaqtincha yuklash to'g'risidagi taklifimni qo'llab-quvvatlashingizni so'rayman. Mening mazkur taklifim Senat kengashining bugun bo'lib o'tgan majlisda ko'rib chiqildi va uni qo'llab-quvvatlash to'g'risida alohida qaror ham qabul qilindi. Ushbu qarorning sizlar tomoningizdan ham e'tiborga olinishi yurtimiz ravnaqi, vatanimiz taraqqiyoti hamda xalqimiz farovonligiga xizmat qilishiga ishonaman. Kun tartibidagi masala bo'yicha shuningdek, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining o'rinbosari, O'zLiDeP siyosiy kengashi ijroiy qo'mitasi raisi Sodiqjon Turdiyev, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining o'rinbosari, Milliy tiklanish demokratik partiyasi markaziy kengashi ijroiy qo'mitasi raisi Sarvar Otamurodov, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining o'rinbosari, Xalq demokratik partiyasi markaziy kengashi raisi Xotamjon Ketmonov, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining o'rinbosari, Adolat sotsial demokratik partiyasi siyosiy kengashi raisi Narimon Umarov, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikerining o'rinbosari, O'zbekiston ekologik harakati markaziy kengashi ijroiy qo'mitasi raisi Boriy Alixonov, Oliy Majlis Senatining qo'mitasi raisi Sodiq Safoyev, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisi, Senat raisining o'rinbosari Musa Erniyazov, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi qo'mitasi raisi Akmal Sayidov, Fanlar akademiyasi prezidenti, Senat a'zosi Shavkat Solihov, Samarqand viloyati hokimi, Senat a'zosi Zoir Mirzayev, O'zbekiston Kamolot yoshlar ijtimoiy harakati markaziy kengashi raisi Bahodir G'aniyev, Toshkent axborot texnologiyalari kasb-hunar kolleji direktori, Senat a'zosi Agrippina Shin, Toshkent viloyati Bo'ka tumani Yoqutxon Said fermer xo'jaligi rahbari Saidislom Saidullayev, Andijon viloyati hokimi, Senat a'zosi Shuhratbek Abdurahmonov, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi raisining o'rinbosari, Senat a'zosi Iqboljon Mirzaliyev, Toshkent shahar hokimi, Senat a'zosi Rahmonbek Usmonov, Olmaliq kom metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati boshqaruvi raisi, bosh direktori, Senat a'zosi Aleksandr Farmonov, Buxoro viloyati hokimi, Senat a'zosi Muhiddin Esonov, Qashqadaryo viloyati hokimi, Senat a'zosi
Zafar Ruziyev, Navoiy viloyati hokimi, Senat a'zosi Erkinjon Turdimov, Qoraqalpog'iston Tongi gazetasi bosh muharriri, Senat a'zosi Guliston Annaqliyichova, Surxondaryo viloyati hokimi, Senat a'zosi Tojimurod Mamarayimov, O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi Farg'ona viloyati bo'limi rahbari, Senat a'zosi Enaxon Siddiqova, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Abduqodir Toshqulov, Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Mavludaxon Hajjayeva, O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining birinchi o'rinbosari, Moliya vaziri Rustam Azimov so'zga chiqib, hozirgi sharoitda barqarorlikni saqlash, jamoat xavfsizligini va huquq-tartibotni ta'minlash mamlakatni rivojlantirishning eng muhim siyosiy va ijtimoiy-iqtisodiy masalalarini samarali hal etish zarurligini e'tiborga olib, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisi Nig'matilla Yo'ldoshevning taklifini qo'llab-quvvatladilar. Bugun prezidentning vazifa va vakolatlarini vaqtincha yuklash masalasini konstitutsiyamiz va qonunlarimiz asosida hal qilishimiz kerak. Senatimiz raisi Nig'matilla To'lqinovich respublika prezidentiga qo'yiladigan talablarni eng asosiylarini sanab o'tdilar. Konstitutsiyamizning 93 moddasida prezident vakolatlarining 24 ta yo'nalishi sanab ko'rsatib o'tilgan. Bu mamlakatning ham ichki ham tashqi siyosatining turli jabhalarini qamrab oladi. Mana shunday mas'uliyatli vazifani kim bajara oladigan savolni Nig'matilla Yusuf o'zlariga berib turib javob beryaptilar. Meni davlat boshqaruvidagi tajribam yetarli emas. Shuni meni to'g'ri tushunsanglar. Shuning uchun mana shunday mas'uliyatli vazifani bajarish O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Shavkat Miromonovich Mirziyoyev vakolatiga yuklashadigan iltimos bilan chiqdilar. Mana shu iltimosni qondirish mumkinmi, yo'qmi degan tabiiy savol tug'iladi. Mana shunday qaror qabul qilish uchun bizda huquqiy konstitutsiyaviy asoslar bormi? Men yurist sifatida aytmoqchimanki, mana shunday asoslar bor. Birinchi mana shunday asos bu konstitutsiyamizning 81 moddasini 9 qismiga muvofiq hamda Oliy Majlisning Qonunchilik palatasi to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun, Oliy Majlisning Senati to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonunning 11 moddasiga asosan, Oliy Majlis palatalarining kelishuviga binoan biz ko'rayotgan masala, ya'ni prezident vakolarini vaqtincha berish masalasi qo'shma majlis o'tkazish mumkin. Shunday masalani qo'shilib majlisda ko'rish mumkin. Bu birinchi o'sha ham konstitutsiya ham konstitutsiyaviy qonunlarga asosan mumkin. Ikkinchi asos konstitutsiyamizning 82 moddasining birinchi qismiga ko'ra Oliy Majlis palatalari qo'shma majlisda biz ko'rayotgan masala bo'yicha qaror qilish vakolatiga ega. Endi esa mana shu palatalar qabul qilgan qaror esa normativ huquqiy hujjatlar to'g'risidagi qonunning 6 moddasiga muvofiq qonun maqomiga ega. Bizning qarorimiz qonun sifatida bo'ladi. Yana bitta 3 asos. Senat raisi prezidentning vazifa va vakolatlarini vaqtincha o'z zimmasiga olmasligini taqiqlovchi biror bir na konstitutsiyaviy na huquqiy cheklov yoki huquqiy norma yo'q. Bu Senat raisining erkin kasb tanlash huquqidir. Bu asosiy qonunimizning 37 moddasida mustahkamlab qo'yilgan. Lekin mana shu yerda bu huquqiy asoslar yana bir nihoyatda davr taqozosi bo'lgan muhim siyosiy, axloqiy, ma'naviy bir asos bor. Men buni quyidagicha ifodalagan bo'lardim. Prezidentning vazifa va vakolatlari vaqtincha zimmasiga yuklatiladigan shaxs konstitutsiyamiz va qonunlarimiz talablariga qolaversa, bugungi kun taqozosiga ko'ra
albatta har tomonlama keng fikrlash qobiliyatiga ega bo'lgan. Hayotning turli sinovlarida toblangan, ko'pni ko'rgan, mamlakatimizni rivojlantirishda, yirik loyihalarni amalga oshirishda tashabbuskor va talabchan, tashkilotchi va jonkuyar, mas'uliyatli hamda javobgarlikni o'z zimmasiga oladigan eng muhimi har qanday vaziyatda ham odamlar bilan til topishishga, obro' qozonishga qodir bo'lgan, o'zining yetakchilik va rahnamolik jihatlari bilan ajratib turadigan eng muhimi vatanimizning chinakam vatanparvari, millatparvari, yurtboshimizning izdoshi, bardavom davomchisi bo'ladigan shaxs bo'lishi mumkin. Shu nuqtai nazardan Shavkat Miromonovich prezidentning vakolatlarini vaqtincha bajarishga qodir bo'lgan munosib nomzod deb hisoblayman. Buni o'zimni shaxsiy asoslarim ham bor edi. Men Shavkat Miromonovichni qariyb 30 yildan ko'proq bilaman. Hali oliy o'quv yurtidagi domlalik vaqtlarida. Lekin 1990-yildan boshlab Shavkat Miromonovich salkam 15 yil milliy parlamentning a'zosi bo'lgan. Mandat komissiyasini raislari bo'lganda, o'sha vaqtda xalq deputatlarining xalq saylaganda uning mandatini, vakolatini kim berardi desangiz, mandat komissiyasi tasdiqlardi. U vaqtda saylov komissiyasi yo'q edi. Bular har bir, masalan, men 10 martadan ortiq har bir o'sha oliy, birinchi oliy sovet, keyin oliy majlis deputatlarini vakolatlarini tanlash bo'yicha ma'ruzalarini eshitganman Shavkat Miromonovichdan. Bu shu nuqtai nazardan Shavkat Miromonovich qonun ijodkorligining ikir-chikirlarini hammasini biladi. Qonunni qanday tayyorlash, qanday qabul qilish. Ikkinchi, Shavkat Miromonovich rujboshimiz boshligida O'zbekiston Respublikasini yaratish jarayonida bevosita ishtirok etgan edilar. O'sha vaqtda konstitutsiyaviy komissiyaning eng faol a'zolaridan biri bo'lganlar. Uchinchidan, Shavkat Miromonovich ijro hokimiyatining eng quyi pog'onasidan tuman hokimi, viloyat hokimi to eng oliy bosh vazir lavozimigacha faoliyat ko'rsatganlar. Va 4-chidan, Shavkat Miromonovich mustaqillik yillarida yurtboshimizning olamshumul bunyodkorlik siyosatini ro'yobga chiqarishda butun mamlakatimizda amalga oshirilgan ulkan qurilish bunyodkorlik ishlarini boshda turibdilar. Uzoqqa borib o'tirmaylik. Mana shunday bitta misol, men ham qishloqlarimni fikrini aytaman. Hazrat Zanga ota ziyoratgohini tubdan o'zgarganligi. Hozir shu Samarqandga ketayotgan ko'p sayyohlar ham, bu nima ekan desa, bu Amir Temurimdan Mirzo Ulug'bek qurdirgan, mana bugungi hozirgi yangi chiroy ochgan. Shavkat Miromonovich, mana shu minbardan turib yurtboshimiz sizni xalq vakillariga 4 marta tavsiya etganlar. 2003-yil, 2005-yil, 2010-yil, 2015-yilda sizni nomzodingizni deputatlar va senatorlardan qo'llab-quvvatlashni iltimos qilib, mana shu yerdan aytgan edilar. 4 marotaba xalq vakillari sizni nomzodingizga ishonch berib qo'lladi. Bugun yurtboshimiz yo'q, afsuski. Lekin xalq vakillari, ham deputatlar, ham senatorlar sizdan bitta narsani iltimos qilishyapti. Shu yurtdoshimiz boshlagan islohotlarni bardavom davomchi sifatida O'zbekiston Respublikasi prezidenti vakolatlarini vaqtincha bajarish vazifasini olishni iltimos qilishyapti. Men o'ylaymanki, bu agar shu zimmangizga olsangiz, men o'ylaymanki, yurtboshimizni ham ruhlari shod bo'lardi. Ular aytardilarki, mening boshlagan ishlarim ishonchli qo'llarga yetib borganligiga ishongan bo'lardilar. Indan tashqari aytardimki, mana shu shunday mas'uliyatli ishlarda Allohning o'zi sizni qo'llasin. Aziz avliyolarimizning ruhlari qo'llasin. Shavkat Miromonovich Mirziyoyev zimmasiga prezidentning vazifa va vakolatlarini vaqtincha yuklash to'g'risida bildirgan taklifini qo'llab-quvvatlashingizni iltimos qilaman. Hurmatli qo'shma majlis ishtirokchilari, aziz vatandoshlar. Bugun O'zbekiston xalqi
barchamiz uchun birdek qadrlik bo'lgan O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti mustaqilligimiz va milliy davlatchiligimizning asoschisi Islom Abdug'aniyevich Karimovning vafotidan keyin chuqur qayg'u bilan yashamoqda. Shubhasiz O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovning nomi qalblarimizda mangu yashaydi. Hurmatli majlis ishtirokchilari, kun tartibiga kiritilgan masalani muhokama qilishga kirishar ekanmiz. Oliy Majlis Senati raisi Yo'ldoshev Nig'matulla To'lqunovichning taklifini mamlakatimiz manfaatidan kelib chiqib, chuqur o'ylangan qaror deb qabul qilishimiz lozim. Hech kimga sir emaski, bugun jahondagi qaltis vaziyat, ayrim davlatlarda yuz berayotgan notinchliklar, iqtisodiy va ijtimoiy beqarorliklarni barchamiz ko'rib, bilib turibmiz. Ana shunday bir paytda jonajon vatanimizni mustaqillik yillarida erishilgan tinchlik farovonligimizni ilgari tasavvur ham qilish qiyin bo'lgan beqiyos yutuqlarimizni ko'z qorachig'idek asrash va uning salmog'ini yanada ko'paytirishimiz uchun bugun juda katta salohiyatga ega bo'lgan har qanday sharoitda ham oqilona qarorlar qabul qila oladigan davlat va xalq manfaatini har narsadan ustun qo'yadigan yetakchini tanlab olishimizga ko'p narsa bog'liq. O'zLiDeP fraksiyasi a'zolari O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning yo'lboshchilarga xos fazilatlariga ega ekanligini hisobga olib, u kishining zimmasiga O'zbekiston Respublikasi prezidentining vazifa va vakolatlarini bajarishni vaqtincha yuklatishni bugungi kundagi eng to'g'ri yo'l deb hisoblaydi. Mana hozir O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisi Nig'matulla To'lqunovich Yo'ldoshevning murojaatini va Senat kengashining qarorini eshitdik va bu taklifni to'g'ri deb qabul qilamiz. Darhaqiqat, dunyoda kechayotgan shunday tahlikali davrda jonajon O'zbekistonimizga rahbarlik qiluvchi, uni mustaqilligini asrab avaylovchi, tinchlik osoyishtaligini, farovonligini ta'minlovchi, iqtisodiyotni, ijtimoiy hayotini barqaror rivojlanishiga boshchilik qiluvchi, tinchliksevar siyosatni olib boruvchi inson bo'lishi darkor. Boz ustiga har tomonlama chuqur bilim, keng fikrlash qobiliyati, katta hayot tajribasiga ega bo'lgan, turli sinovlardan toblangan, talabchan va jonkuyar, javobgarlikni o'z zimmasiga oladigan shaxs bo'lishi lozim. Mana shunday inson Shavkat Miromonovich Mirziyoyev o'zining shijoati, fidoiyligi, qat'iyligi, katta tajribasi bilan iste'dodli rahbar sifatida hammamizga tanilgan va xalqimiz o'rtasida katta obro' qozongan. Bosh vazirimiz uchun katta kichik masalaning o'zi yo'q. U qayerda bo'lmasin, vujudga kelgan muammoni ikir-chikirlargacha yetib borib, oxirgacha hal etib keladi. Shu jumladan ziddiyatli bo'lgan mintaqaviy ekologik muammolarni hal etishda, bu borada turli tahdid va xavflarni oldini olishda doimo bosh-qosh bo'lib kelmoqda. So'nggi yillarda hukumatimiz tomonidan atrof-muhitni muhofaza qilish, tabiiy resurslardan oqilona foydalanish sohasiga ajratilgan mablag'lar miqdori 7 martaga o'sdi. Chunonchi, o'tgan yili Vazirlar Mahkamasi tomonidan qabul qilingan qiymati 4.2 milliard AQSh dollarini tashkil etadigan 500 dan ziyod loyihani qamrab olgan Orol fojiasi oqibatlarini yumshatish, tiklash va Orol bo'yi hududini ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha majmuaviy dasturining jahonda andozasi yo'qdir. Biz O'zbekiston Respublikasi prezidenti vazifasi va vakolatlarini vaqtincha bajarishni Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga yuklatilishini to'la qo'llab-quvvatlaymiz. Hurmatli majlis ishtirokchilari, hozirgi vaziyatda bizning oldimizda muhim vazifa turibdi. Bu ham bo'lsa,
qanchadan qancha mashaqqat va qiyinchiliklar bilan qo'lga kiritilgan mustaqilligimizni yanada mustahkamlash, huquqiy demokratik davlat va erkin fuqarolik jamiyatini rivojlantirish, taraqqiy topgan davlatlar qatoriga kirishga erishishdir. Tez sur'atlar bilan o'zgarib borayotgan bugungi davr mamlakatimizni demokratik yangilash, modernizatsiya qilish, uni iqtisodiyotini raqobatdoshligini oshirish yo'lida boshlagan islohotlarimizni tizimli va izchil davom ettirishni talab etadi. Shu nuqtai nazardan fraksiyamiz O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Senati raisining taklifi va Senat kengashining O'zbekiston Respublikasi prezidenti vazifa va vakolatlarini vaqtincha O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Shavkat Miromonovich Mirziyoyev zimmasiga yuklash to'g'risidagi qarorini oqilona yondashilgan deb hisoblaydi. O'tgan davr mobaynida mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlarda davlat dasturlarining O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan qabul qilingan qaror va farmonlarning o'z vaqtida samarali ijrosini ta'minlashda Shavkat Miromonovichning o'zlarini bosh-qosh bo'lib turganligini bugungi kunda hammamiz yaxshi bilamiz. U kishi har bir masalaga o'ta mas'uliyat bilan qaraydigan, talabchan, fidoi rahbar sifatida tanilgan. Shuni alohida ta'kidlashni xohlar edimki, Shavkat Miromonovich boshchiligida hukumat tomonidan ijtimoiy sohaga, bu soha oldida turgan muammolarni o'z vaqtida yechishga, ayniqsa ijtimoiy yordamga muhtoj bo'lgan aholi qatlamlarini qo'llab-quvvatlashga birinchi vazifalardan deb qarab kelinmoqda. Buni bizning joylardagi elektoratlarimiz doimiy e'tirof etib keladi. Barcha yo'nalishlarda hukumatimiz tomonidan amalga oshirilgan va davom ettirilayotgan islohotlarni o'z natijasini berayotganida bugun barchamiz guvohi bo'lib turibmiz. Shu bois O'zbekiston Respublikasi prezidenti vazifa va vakolatlarini vaqtincha O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Shavkat Miromonovich Mirziyoyev zimmasiga yuklatilishini O'zbekiston Xalq Demokratik Partiyasi fraksiyasi qo'llab-quvvatlaydi va sizlarni ham ma'qullab ovoz berishga chaqiradi. Kun tartibidagi masala yuzasidan partiyamizning dasturi nuqtai nazaridan ba'zi fikr mulohazalarini aytmoqchiman. O'zbekiston Respublikasi qonunlarini, O'zbekiston Respublikasi prezident farmon va qarorlarini samarali amalga oshirish ijro hokimiyatining hissasi juda katta. Xususan mamlakatimiz hududida joylashgan 7345 ta moddiy madaniy meros obyektlarini asrab-avaylashda Samarqand, Xiva, Buxoro, Toshkent va boshqa qadimiy shaharlarimizni yubileylarini UNESCO shofirligida xalqaro miqyosda nishonlashda nomoddiy meros obyektlarini muhofaza qilishda, saqlash va targ'ib qilishda hukumatimizni va bosh vazir Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning hissasi beqiyos. Joylarga chiqqanda, amalga oshirilgan ishlarni ko'rganda, elektoratimiz vakillari bilan uchrashganda bunga guvoh bo'lyapmiz. Shu bilan birga global ahamiyatga ega bo'lgan oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash masalasi ham Vazirlar Mahkamasi va bosh vazirimizning doimo diqqat e'tiborida bo'lib kelmoqda. Dunyo bozorlarida narxlar beqarorligiga qaramasdan ko'pgina chet davlatlarda doimiy tarzda aksariyat mahsulotlarga narxlar o'sib borish holatida bozorlarimizda oziq-ovqat mahsulotlarining narxlari barqaror saqlanib turibdi. Va bu ishlarni tashkil etayotgan bosh vazirimizning faoliyati aholimiz tomonidan alohida e'tirof etilmoqda. Yuqoridagilardan kelib chiqib, bildirilgan fikrlarga qo'shilgan holda O'zbekiston Milliy Tiklanish Demokratik Partiyasi fraksiyasi Senat raisi taklifini qo'llab-quvvatlaydi va hurmatli deputatlar va senatorlar, sizlarni fraksiyamiz nomidan ushbu taklifni ma'qullab ovoz berishga chaqiramiz. Barchamizga ma'lumki, mamlakatimiz rivojlanishining asosiy yo'nalishlari prezidentimizning farmonlari, qarorlari hamda ko'rsatmalari asosida belgilanadigan bo'lsa, ularni bevosita hayotga samarali tatbiq etishda bosh vazirimiz Shavkat Miromonovichning o'rni naqadar beqiyos ekanligini
barchamiz yaxshi anglaymiz. Men shaxsan o'zim Shavkat Miromonovichni ko'p yillardan beri yaqindan bilaman. U kishini turli lavozimlarda ishlash davrlarini kuzatganman. Bevosita u kishini rahbarliklarida ham faoliyat yuritganman. Shavkat Miromonovich har qanday vaziyatda ham adolatli, to'g'ri qaror qabul qiluvchi xususiyatga ega rahbardirlar. Shundan kelib chiqqan holda Adolat Sotsial-demokratik partiya fraksiyasi a'zolari O'zbekiston Respublikasi prezidenti vazifasi va vakolatini vaqtinchalik bajarishi Shavkat Miromonovich Mirziyoyev zimmasiga yuklash taklifini qo'llab-quvvatlaydi va barchangizni shunday qaror qabul qilishga da'vat etadi. Mustaqil taraqqiyot yillarida yaratilgan mustahkam davlat boshqaruvi, demokratik institutlar va milliy qonunchilikning puxta tizimi kelajakka komil ishonch bilan qarashga bizga imkon bermoqda. Barchamiz va har birimizning muqaddas burchimiz O'zbekistondagi tinchlik, barqarorlik va osoyishtalikni saqlash, taraqqiy topgan jamiyat qurish yo'lidagi harakatimizni dadil, uzluksiz davom ettirishdir. Bu birinchi navbatda davlatimiz va jamiyatimiz rivojida davomiylikni ta'minlashni lozim. Barchamiz tushunamizki, oldimizda turgan kechiktirib bo'lmaydigan masala davlat rahbari vazifa va vakolatlarini yuklatishdir. Bu nihoyatda katta mas'uliyat, har tomonlama o'ylangan, ko'r-ko'rona rasmiyatchilik asnosida emas, balki to'laqonlik siyosiy yondashuvni talab qiladi. Bugungi o'ta murakkab xalqaro sharoitda, jahonda va atrof tevaragimizda ahvol nihoyatda qaltis bo'lib, vaziyat tobora keskinlashib, ziddiyatlar avj olayotgan bir vaqtda aminmanki, prezidentimiz vakolatlari har sohada, shu jumladan tashqi siyosat va tashqi iqtisodiy aloqalarda bobida chuqur bilim va amaliy tajribaga ega bo'lgan, xalqaro munosabatlarni har tomonlama anglagan va O'zbekistonga hamkor bo'lgan davlatlar rahbarlari orasida obro'ga ega bo'lgan shaxs zimmasiga yuklatilishi kerak. Bu davrni o'zi talab qiladi. Bu xalqimizning taqdirini oldidagi yuksak mas'uliyatimizni anglatadi. Shundan kelib chiqqan holda davlatimiz prezidenti vazifasi va vakolatlarini yuqorida qayd etilgan barcha fazilatlarga ega bo'lgan mustaqillikning birinchi kunlaridanoq prezidentimiz Islom Karimovga yonma-yon yelkadosh bo'lib turli darajadagi hokimiyat idoralarida ishlab kelgan Islom aka Karimovning sodiq shogirdi O'zbekiston Respublikasining bosh vaziri Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga vaqtincha yuklanishi yagona to'g'ri qaror bo'ladi. Shavkat Miromonovich butun xalqimiz taniydi. Uni fazilatlarini har bir fuqaro biladi desam hech mubolag'a bo'lmaydi. Mamlakatning barcha qarlatlari, ziyolilar, ishchilar, o'quvchilar, dehqonlar orasida, barcha hududlarda, eng uzoq tumanlarda Shavkat Miromonovich o'zining jo'shqin g'ayrati, shijoati, vatanparvarligi, milliy qadriyatlarimiz va e'tiqodimizga samimiy dilidan, yuragidan sadoqatligi evaziga katta hurmat va el yurt ehtiromiga asosli ravishda sazovor bo'ldi. Men shuni aytmoqchimanki, bu kishiga genetik qon-qonidan sig'inib ketgan namoyishkorona emas, samimiy mardlik xos va buni sezmay bo'lmaydi. Men o'zimni shaxsiy tajribamdan kelib chiqqan holda shuni qayd etmoqchimanki, Shavkat Miromonovichni uzoqdagi va yaqin qo'shni davlatlar rahbarlari orasida chinakam xalqaro obro' qozongan va tajribalik yirik arbob sifatida e'tirof etilgan. U eng katta xorijiy davlat va hukumatlar rahbarlari bilan, eng nufuzli iqtisodiy tuzilmalar bilan bo'lib o'tgan muzokaralarda biz buni ko'p marotaba ko'rganmiz. Vatanimiz milliy manfaatlarini ilgari surish kerak bo'lgan paytda qat'iyatlik bilan himoya qilish qobiliyatini namoyish qilganligini biz guvohi bo'lganmiz. Hurmatli do'stlar, bir narsani qayd etishni o'zimni insoniy burchim deb bilaman. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom aka Karimov bilan vidolashuvning og'ir, qayg'uli kunlarida xalqimizni yanada jiplashtirishdi. Barchamizni bir tonu, bir jon
bo'lib vatanimizning buyuk farzandiga oxirgi ehtiromni bekamil kust bildirishni tashkil qilishda yana bir bor Shavkat Miromonovichning nafaqat katta tashkilotchilik iqtidor sohibi ekanligi, balki o'z ustoziga o'z otasidek chin dildan qayg'urib xizmat qilganligini uni chinakam insoniy munosabatini ko'rdik. Buni xalqimiz hammamiz qadrlamay, e'zozlamay iloji yo'q. Muhtaram prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov O'zbekistonda go'zal mamlakatimizning asoschisi bo'lib hisoblanadi. Bu inson mamlakatni barpo etib, rivojlangan davlatlar qatorini olib chiqdilar. Bu ekonomikada bo'ladimi, ijtimoiy, madaniy sohada bo'ladimi, yurtboshimiz rahbarligida 25 yilda amalga oshirilgan ishlarning salmog'i 100 yillarga tatiydi. Hurmatli majlis qatnashchilari, Qoraqalpog'iston xalqi Shavkat Miromonovichni juda yaxshi biladi. Nega deganda Qoraqalpog'istonda Shavkat Miromonovichning kirib bormagan birorta ovuli yo'q, birorta qishloq yo'q. Uni bilmaydigan, tanimaydigan fermerlar ham yo'q, dehqonlar yo'q. Qoraqalpog'istonning barcha sohada muammolarini hal qilib, shahar ovullarimizning gullab yashaganda, xalqimiz dasturxoni to'li bo'lganda o'zining qattiq hissasini qo'shib yotganligini Qoraqalpog'iston xalqi yuqori qadrlaydi. Сондай біз яхшы білеміз, әр қандай қарар өзінің ижрасыменен қымбатлы. Шавкат Миромановичтың отан алдында қызметлері соңынан өрат болды. Бұл инсан президентіміз тарапынан ұмзаланған әр бір құжет ижрасы өз уақытында толық тәмелену үшін күйіп жанып ішлемекті. Әмді бізлерден оның орлауының талап қылып келмекті. Шубайысымен барша депутатлардан, әмді сенат ағзаларынан, Өзбекстан Республикасы президенті вакалатын уақытынша бажарышыны Өзбекстан Республикасы баш вазыры Шавкат Миромонович Мирзиёевқа уақытынша үйкілеш топсада тәкліпіні қолылап қуатлауды ұлтымас қылардың. 21-ші асыр ва кейінгі бұтын асырлар бұ әлі ілімі технологияларын асыры. Бұны Ислам Абдуғаниев жүді чүкір білардылы. 1992 елді ұшы ағыр бақытты 1,5 миллион доллар берілген, 300 миллион сом берілген, яңгі институт барпа қылынген, пайда болген. Бұ генетика институт пайда болген. Әлі бір мәселені қойгелді ке, генді инженерінің ішіліні башлайлады. Ислам Абдуғаниев гәпіргелерден кейін Шавкат Миромонович тепасыда шыны Har doim ro'yobga chiqadigan odamlardan bittasi edilar. Gen muqaddas, gen injenerini bizga gen nokaut texnologiya qo'llab, paxta texnologiyani yaratdi o'zi. Birinchi marta dunyo bo'yicha bu narsani qilindi. Hozir bu 140 davlatda patentlangan. Agarda Shavkat Miromonovich o'shanda aralashmasa, shu narsalar hech qachon bo'lmas edi. Bu narsalarni nihoyatda sezish kerak, bilish kerak. Bu fazilatlar hammasi Shavkat Miromonovichda. Shavkat Miromonovichda juda ham ajoyib fazilatlar bor. Men o'ylaymanki, agarda bizga bir ovozdan, men sizlardan iltimos qilardim, shunga agarda nima qilib bunga shu vakolatni bersamiz, prezidentni vaqtincha prezidentni vakolatlarini beradigan bo'lsa, men o'ylaymanki bu juda ham to'g'ri bo'ladi. Hurmatli bosh vazirimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning biz Samarqand xalqi juda ham yaxshi eslaydi 2001 yilda og'ir ahvolda qolgan viloyatni hududni qanday qilib rivojlanish yo'liga qo'yganliklari, qanday qilib viloyat xalqini uyg'otganliklarini biz haligacha Samarqandni butun xalqi eslaydi. Albatta O'zbekistonni o'tgan davrdagi olib borilgan bunyodkorlik ishlarida mendan oldin so'zga chiqqanlar ham ko'plab misollarni keltirishdi. Gap bunyodkorlik ishlari to'g'risida, qurilishlar, obodonlashtirishlar to'g'risida ketar ekan, buni joyiga borib nazorat qilish, har bir obyektni muddatida sifatli qilib topshirishda hurmatli bosh vazirimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning sa'y harakatlari borligini men bu yerda izohlab, alohida ta'riflab o'tirishni hojati yo'q deb o'ylayman. Butun dunyoda yuz berayotgan notinchlik, xunrezlik, aholi noroziligini tagida
birinchi navbatda siyosatchilarni taqlishi bo'libdiki, rahbariyatni pastdagi holatdan xabardor emasligi, aholining dardini eshitmasligi yotadi. Asosan. Mana shu nuqtadan ham Shavkat Miromonovich ikkinchi yo'nalishda aytadilar. Biz ijro organi kabinetda mebelni qorovullik qiladigan mansabdor emasmiz. Biz xalqni xizmatkorimiz. Pastga tushinglar rahbarlar degan narsani aytadi. Va bu narsani oddiy so'z bilan emas, yuraklaridan chiqarib, pastdagi xalqni ahvolini haqiqatda bilgan, ko'zi bilan ko'rgan, o'sha bilan yashayotgan fidoi rahbar sifatida bizga uqtiradilar. Shavkat Miromonovich 27 yil muhtaram yurtboshimiz yonlar yelkama-yelka yurib, mana shu narsani to'laqonli uddaladilar va bu narsaga biz guvohmiz. Hozir nimatda to'lqin juda ham o'rinli taklifni o'rtaga tashladilar. Eng to'g'ri taklif deb o'ylayman, haqiqatan ham bugungi kunda xalqimizni, davlatimizni ulug' prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karim yaratib bergan to'g'ri yo'ldan hech qanday uzilishlarsiz boshlab boradigan insonni men faqat Shavkat Miromonovich timsollarda ko'ryapman. Har yili 1 millionga yaqin ish joylarini yaratish, 500 mingga yaqin kollej bitiruvchilarini ish bilan ta'minlash dasturlari hukumat rahbari e'tiborlarining markazida bo'lgan. O'sha dasturlarni haqqoniyligini ta'minlash maqsadida to'rt tomonlama shartnomalarni tashkil qilishni joriy qilish. Dunyoda tajriba bo'lmagan 19-20 yashar bolalarga kollej bitiruvchilariga tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun kreditni ishonib berish. Bundan tashqari 6 oy davomida soliqdan ozod qilish kabi tashabbuslarni Vazirlar Mahkamasida qabul qilib joriy qilganlar. O'tgan yillar davomida uyushmagan yoshlar bilan ishlashga ham juda katta e'tibor berib kelganlar. Uyushmagan yoshlarni qamrab olish, ularni turli noma'qul yo'llarga kirib ketishni oldini olish maqsadida ham bizni Kamolot yoshlar ijtimoiy harakatini ular bilan ishlashga hamda mahalla fuqarolar yig'inlari qoshidagi voyaga yetmaganlar yoshlar va sport masalalari bo'yicha komissiyalarni ham jonlantirdilar. Hukumat rahbari tomonidan O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2014 yil 6 fevraldagi O'zbekiston Respublikasida yoshlarga oid davlat siyosatini amalga oshirishning qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori ham ushbu qarordagi birinchi band bo'lib turgan O'zbekistonda yoshlarga oid davlat siyosati to'g'risidagi qonuni ham tashabbus qilib kiritilgandi. Ushbu qarordan keyin har yili mamlakatimizda yoshlarimizni komil inson qilib tarbiyalashga qaratilgan 100ga yaqin yirik tanlovlar, loyihalar va chora-tadbirlar amalga oshirilib kelinmoqda. Qonunni gapiradigan bo'lsak, yaqindagina Qonunchilik palatasi deputatlari bilan shu zalda bundan so'ng 24 avgust kuni Senatning yig'ilishida ushbu qonun ma'qullandi. E'tiborga molik tomoni shundan iboratki, ushbu qonunni ishlab chiqilishida hurmatli bosh vazirimiz o'zlari shaxsan ishtirok etganlar. Vazirlar mahkamasida bir necha marta muhokama bo'lgan va butun respublikada yig'ilgan yoshlarni takliflarini biz ularga taqdim qilganmiz va bular o'zlari ham ushbu qonunga o'zlarini ko'plab takliflarini berganlar. Hurmatli bosh vazirimiz eshiklari doim yoshlar tashkilotiga ochiq bo'lgan va ular doim mehnat faoliyatlari davomida yoshlar tashabbuslarini qo'llab-quvvatlab kelganlar. Hammamizga ma'lum, Jizzax viloyat hokimligi vaqtlarida birinchi bo'lib respublikada yirik yoshlar markazini byudjetda pul mablag'i yetarli bo'lmagan, taqchilli bo'lgan, lekin hashar yo'li bilan birinchi yoshlar markazini tashkil qilganlar. Bosh vazir etib tayinlanganlardan so'ng butun mamlakat bo'ylab shinam zamonaviy yoshlar markazlarini barpo etilish jarayoniga o'zlari boshchilik qilib kelmoqdalar. Ularning tashabbuslari bilan Andijon va Namangan viloyatlarida yoshlar bog'lari, Urganch shahrida yoshlar ko'li, hududi ya'ni O'zbekistonning eng olis hududlaridan biri Surxondaryoda Termizda zamonaviy 3D kinoteatr tashkil qilingan. Bugun o'sha 3D kinoteatrga har oy 4 mingga yaqin yoshlarimiz tashrif buyurishmoqda. O'sha zamonaviy yoshlar markazida 20ga yaqin tashkil etilgan to'garaklarda bir vaqtda o'zida 300 dan ziyod yoshlarimiz bilim ko'nikmalarini shakllantirmoqda. Yana bir misol keltirmoqchiman. 2014 yil yanvar oyida yoshlar siyosatiga bag'ishlangan selektor bo'lgandi. Shu selektorda Shavkat Miromonovich bir g'oya bergandilar. Yoshlarimiz uchun oldindan badal to'lovisiz imtiyozli kredit evaziga bitta oyligi bilan to'lab
бара олидиган уйлар барпо этамиз деган бир ғояни олдингиз ўргандилар. Биз 2014 йил январ оида бу бир 2-3 йилда бўлса керак бу лойиҳага анча вақт талаб қилади деб ўйлагандик. 2014 йилда ўзида 1-50 уй топширилган. Бугунга қадар 4000 га яқин ёш оилалар, иқтидорли ижтимоий фаол ёш оилалар шундай уйларга кўчиб киришга муваффақ бўлишди. Бу албатта барча ёшларимизни yuqori marralarni zabt etishga, cho'qqilarni qo'lga kiritishga, o'zini sohasida yuksak natijalarni qo'lga kiritishga undash bilan bir vaqtda Kamolat yoshli ijtimoiy harakatini yoshlar tashkiloti sifatida nufuzni oshirishga ham juda katta xizmat qildi. Hurmatli yig'ilish qatnashchilari, mana hozir O'zbekiston Respublikasi prezidenti vakolatlarini vaqtincha bajarish vazifasini Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga yuklash to'g'risida taklif kiritildi. Bu juda o'z vaqtida kiritilgan juda to'g'ri taklif va men bu taklifni to'la qo'llab-quvvatlayman. Mana o'zingizlar ham guvohsizlar, bozorlarimizga ahvol qanaqa edi oldin. Qish kuzmini ham haligi bahordagi bozori keskin farq qilardi. Bahor paytida bozorlarimiz yarmi bo'm-bo'sh bo'lardi. Bahor paytida narx-navo 3 marta, 4 marta, ba'zi mahsulotga 5 martagacha narx qimmat bo'lib ketardi. Mana hozirgi ahvolni o'zingizlar ko'ryapsizlar. Hozir qaysi paytga kirganingizdan qat'i nazar, bu yoz bo'ladimi, qish bo'ladimi? Bahor bo'ladimi? Mahsulotlarning mo'l ko'lchiligi, ularning turi eng muhimi, narxi bo'yicha hech qachon bir haligi bir-biridan keskin farq qilmayapti. Buning asosiy sababi men o'ylayman, hurmatli Shavkat Romanovich, shu fermerlar ishini to'g'ri tashkil qilib, ularni qo'llab-quvvatlashlari bo'lsa, ikkinchisi nafaqat viloyatlarda, Toshkent shahrida ham, shu jumladan respublikamizda ko'p sig'imli sovutgichli omborxona qurilishi natijasida bo'ylayman. Oxir paytda Toshkent shahrida mana 3 yilda go'sht narxi o'zgargani yo'q, hurmatli deputatlar, senatorlar. Hozir kartoshka va piyoz narxi 2012-yil narxini hozir qanaqa bo'lsa shunaqa narxda turibdi. Ta'm bir soha bu, asosan shaharda eng muhim soha deb o'ylayman, xalq kayfiyatiga ta'sir qiladigan bu kommunal soha. Kommunal soha bo'yicha ichida bo'lsa, o'sha mustaqillik davri endi boshlangan paytda, undan keyingi davrlarda bir tizimimiz yo'q edi. Ko'pgina shahrimizda uyat bo'lsa ham aytamiz, uylarimiz tomlari oqib yotardi, podyezdlarga qaralmas edi, isbos yotardi, podvallarimiz suv bo'lardi. Mana o'sha narsalarning hammasini hozir bosqichma-bosqich shoshmasdan hamma kamchiliklarni bir sidira kelib, sekin-sekin o'zlari bosh bo'lib mana kamaytirib kelyapti. Uzoqqa bormaylik, bu yerda o'tirganlarning ko'pchiligi ko'p qavatli uyda turasizlar. O'zingizlarni uylardan mashg'ulotgan ishlarni guvohi bo'lishingiz mumkin. Prezidentimizning yo'l-yo'riqlari, Shavkat Miromonovich tashkilotchiliklari va shijoatlari evaziga Toshkent shahri tubdan o'zgarib yuborildi. Bugungi kunda Toshkentda dunyoda yashash eng qulay, eng zo'r maskanlardan biriga aylandi. Yuqoridan inobatga olib, O'zbekiston Respublikasi prezidenti vakolatini vaqtincha bajarishni Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga yuklash to'g'risida taklifni qo'llab-quvvatlashingizni so'rayman. Biz butun xalqimiz kabi fermerlar ham ilm deb, yurtim deb yonib yashashni, muqaddas vatanimizni sevishni muhtaram yurtboshimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovdan o'rganganmiz. Yurtimizda fermerlik harakatini keng yo'lga qo'yish, qishloqda mulkdorlar, fermerlar sinfini tashkil etish borasida yerni haqiqiy egasiga topshirish yo'lida jonbozligini hech qachon unutmaymiz. 2012 yil O'zbekiston Respublikasida fermerlik harakatini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi muhtaram yurtboshimizning 4478 farmonlari amalga tatbiq etish maqsadida hukumatimiz rahbari Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan respublikamizning barcha hududlaridagi fermerlar Toshkent shahrini Turkiston saroyida 3 kun bizlar bilan suhbatlashdilar. Bugungi fermerlik harakatini yanada tubdan o'zgartirish, uni haqiqiy ma'noda ko'p tarmoqli qilish. Endi faqat g'allachilik, paxtachilik yo'nalishida emas, mana shularning qatorida chorvachilikni, bog'dorchilikni, asalarichilikni va aholiga servis xizmat ko'rsatishni yo'lga qo'yib, ko'p tarmoqli fermer xo'jaligiga aylantirishga o'zlarini ulkan xizmatlarini qo'shdilar. Men shu qishloq xo'jaligi sohasi vakili, mulkdor, tadbirkor, fermer sifatida muhtaram deputatlarimizdan hamda senatorlarimizdan
mana shu qarorni qo'llab-quvvatlab berishlaringizga da'vat qilaman. Men o'z prezidentiga, xalqiga, vataniga fidoilikni Shavkat Miromonovichda ko'raman. Bu fidoilik prezidentga, xalqqa, vatanga bo'lgan cheksiz muhabbatdan deb bilaman. Hurmatli majlis qatnashchilari, ruxsatlaringiz bilan Shavkat Miromonovichni minglab qilgan ishlarini misollar keltirish mumkin. 3 misolda aytib o'tmoqchiman. Birinchisi 2000-yinchi yillarda muhtaram yurtboshimizning fermerlik harakati bo'yicha g'oyalarini Andijon viloyatidagi ayrim rahbarlar paysalga solib turgan bir paytda 2003-yinchi yilda bosh vazir bo'lib kelgandan keyin qat'iyat bilan fermerlik harakatini Andijon viloyatida amalga oshirib, mana bugun qanday natijalarga erishayotganini hammamiz ko'rib bilib turibmiz. Ikkinchisi hukumatimizni davlatlarimiz sarhadlarini mustahkamlash, chegaralarimiz mustahkamligini ta'minlash bo'yicha olib borayotgan ishlarni hammamiz yaxshi bilamiz. Shavkat Miromonovich 2014 yilda shu chegara hududlarimizda 16 km Qora daryosini suv yuvib ketgan, 150 mingdan ortiq aholiga xavf solib turgan hududda o'zi shaxsan borib, shalkam 11 km yerda piyoda xonadonma xonadon yurib, shu dambani 28 kunda qaytadan tiklab, aholimizni xavfsiz hududlarga ko'chirishdagi qilgan mehnatini andijonliklar qahramonlik deb baholashadi. Bundan tashqari, o'tgan yil kuzda bosh vazirimiz Andijonga borganlarda viloyatimiz markazini eski shahar qismini birma-bir ko'zdan kechirib, natijada eski shaharda 2 zamonaviy ko'cha, ya'ni Mustaqillik shoh ko'chasi va Yoshlar shoh ko'chasi tashkil qilish bo'yicha bergan topshiriqlarini o'zi shaxsan nazoratiga olib, barcha muammolarni hal qilib, bugun Andijondagi eski shaharga borgan aholimiz o'tgan yilgi qilingan ishlar, 1 yil davomida qilingan ishlarni taniy olmaydi. Bu ko'chalarda ko'plab ko'p qavatli uylar, kamolat uylari hamda zamonaviy kommunikatsiyaga ega bo'lgan juda chiroyli ko'chalar barpo etilib, Andijon shahar ahli o'ta minnatdor. Bunday misollarni ko'plab keltirish mumkin. Barcha deputatlar, senatorlarni O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Shavkat Miromonovichga O'zbekiston Respublikasi prezidenti vakolatlarini vaqtincha bajarishni yuklash to'g'risidagi taklifni to'la qo'llab-quvvatlashga da'vat etaman. Hurmatli rais, hurmatli senat a'zolari, hurmatli deputatlar. Bugun bir og'ir kunlarda turibmiz. Kuni kecha biz muhtaram yurtboshimizdan juda bo'ldik va bu butun xalqimizga juda katta og'ir musibat keltirdi. Albatta, Islom Abdug'aniyevich to'g'risida ko'p gapirildi va ko'p gapiramiz hali. Bu inson O'zbekistonni eng og'ir davrida boshqarib, eng og'ir davrida O'zbekistonni bir xonavayron bo'lgan respublikadan rivojlangan, tinch, totuv, barqaror xalqi baxtli hayot kechiradigan davlatga aylantirdilar. Lekin afsuski bugun Islom Abdug'aniyevich bizni tark etdilar. Va hozir butun xalqimiz 32 million qayg'urgan xalqimiz katta savol beryapti. Nima bo'ladi ertaga? Davlatimiz qayerga boradi? Muhtaram prezidentimiz yaratgan zaminni davomati qanaqa bo'ladi degan savolga biz shu kunlarda shu xalqda avvalambor sizlar, senatorlar, deputatlar, hukumat a'zolari bu savolga biz javob topishimiz kerak. Va shu nuqtai nazardan qaraganda bugun senatimiz raisi Nig'matulla To'lqunovich Yo'ldoshevni hamda senat kengashini taklifini men o'ylaymanki, bizning davlatchiligimizni rivojlanishi eng yuqori pog'onaga chiqishini dalolati bo'ladi. Chunki ular nafaqat faqat rasmiy nuqtai nazardan, lekin chuqur anglagan taqdirda, hozir og'ir tahlikali davrda 32 million xalqning taqdirini o'ylagan taqdirda shu taklif bilan chiqishdi. Va o'ylaymizki, hammamiz shu takliflari uchun avvalambor shu senat a'zolariga, Yo'ldoshev Nig'matullakiga biz minnatdorchiligimizni bildirishimiz kerak. Hozir taklif bo'ldiki, Shavkat Miromonovich Mirziyoyev zimmalariga O'zbekiston davlatining prezidentlik vakolatini hamda vazifalarini
yuklatish taklif kiritildi. O'ylaymanki, hozirgi davrda bu eng muhim va yakkoy yagona to'g'ri taklif deb bo'ladi. Va shuni hozir mendan oldin so'zga chiqqan odamlar menimcha to'liq ravishda tasdiqlab berdilar. Shavkat Miromanovich ko'p fazilatlari bor, ko'p xislatlari bor, lekin birinchi o'sha ko'p fazilatlardan birinchi fazilatlar nima deb so'rasalaring, men o'ylaymanki, birinchi fazilatlarni vatanni sevish fazilati. Davlatni rahbari har bitta masalani bizni buni yurtboshimiz Islom Dug'aniyev o'rgatganlar. Bu masalani tegi yetib, keyin aniq qaror berish bu juda muhim va shu nuqtai nazardan Shavkat Miromanovich mana ko'p odamlar so'zga chiqdi. Qishloq xo'jalik bo'ladimi, fan bo'ladimi, sanoat bo'ladimi, ta'lim tizimi, tibbiyot tizimi har bitta sohani ichiga tagiga yetib, uni chuqur bilib, anglab, o'zlarini yondashuvlarini belgilab keyin qaror beradilar. Uchinchisi bu ishchanlik. Hukumat a'zosi sifatida aytishim mumkin. Kechasi soat 2 da ham telefon qildilar, topshiriqlar berib. Ertalab biz ishga kelganda savollar bo'ladi. Ular beringlar deb so'raganimizda, "Yo" dedi, soat 6 dan ertalab uje selektor o'tkazyapti. 2 da kechasi topshiriq, ertalab 6 dan uje qishloq xo'jalik yoki boshqa masalalar bo'yicha selektor o'tkazadilar. Bu naqangi ishchanlikni menimcha kamdan-kam nafaqat bizni davlatimiz, dunyoda ham ko'rish mumkin. Va eng muhimi, men o'ylaymanki, bu har bitta qarorlarida Shavkat Miromanovich birinchi galda oddiy odamlarning manfaatlarini o'ylaydilar. Oddiy odamlarning manfaati qay darajada bajarilyapti? Qog'ozda emas, chiroyli shiorlarda emas, amalda. Aytmoqchimanki, Shavkat Miromanovich haqiqiy yurtboshimizni sodiq shogirdi bo'lganlar va bo'lib qolyaptilar. Shavkat Miromanovich yurtboshimizni siyosiy farzandi deb aytsak, menimcha to'g'ri bo'ladi. Shavkat Miromanovich yurtboshimizni siyosiy merosxo'ri deb aytsak ham to'g'ri bo'ladi. O'shaning uchun men shu hukumat vakili sifatida, ijro hokimiyatni vakili sifatida hurmatli senatorlarni hamda deputatlarni Shavkat Miromanovich Mirziyoyev zimmalariga O'zbekiston Respublikasi prezidenti vazifasi va vakolatini yuklatishdi da'vat qilaman hamda shu uchun sizlarni ovoz berishga iltimos qilaman. Rahmat. Shavkat Miromanovich bevosita muhtaram yurtboshimizni shu tarbiyalarini olib, ularni bir boshqaruv san'ati Dorul Fununini bitkazgan bir yetuk rahbar, bir yetuk nomzod deb bemalol aytishga haqqimiz bor. Ko'pchilik Shavkat Miromanovichni bilganlar gohida so'rashadiki, bu kishi shuncha energiyani, shuncha kuch-qudratni, shuncha kuchni qayerdan oladilar, hech tinib tinchimaydilar degan savolni berishadi. Men o'ylaymanki, Shavkat Miromanovich bu kuch-qudratni vatanga bo'lgan muhabbatdan, xalqqa bo'lgan muhabbatdan, prezidentga bo'lgan sadoqatidan, istiqlolga, yurtimizning kelajagiga bo'lgan ishonchidan olganlar. O'tgan yil eslaringda bo'lsa, xuddi mana shu minbardan turib Shavkat Miromanovich muhtaram yurtboshimizga qarab, "Biz vatanni sevishni sizdan o'rganganmiz, Islom Abdug'aniyevich" degan gapni aytgan edingiz. Haqiqatan ham muhtaram yurtboshimizni munosib shogirdi sifatida biz Shavkat Miromanovichni yaxshi bilamiz. 20 yillar oldin shu zominda siz tashkil qilgan yosh ijodkorlar seminarida qatnashganmiz. Biz o'zimiz ham shu seminardan juda katta kuch olganmiz, juda katta ilhom olganmiz. Keyin mana shu keyingi ijodkorlarga bergan e'tiborlaringizni, shu mehringizni ko'rib turib maydamanki, shu avval boshdan boshlanib kelgan ekan bu e'tibor deyman. Bizning ustozlarimiz, oqsoqol shoirlarimiz ham adiblarimiz ham aytishadiki, adabiyotni, san'atni tushunadigan, uni qadrlaydigan ma'naviyati butun rahbar deb haqida gapirishadi. Yana mana Do'rmon ijodiy uyini qanaqa ahvolga kelib qolganida buni chiroyli qilib odamlarni havas keladigan darajada ta'mirlanishiga bosh bo'ldingiz. Ijod fondini tuzib, uni faoliyatini yo'lga qo'yishda jonbozlik qildingiz. Shavkat Miromanovich uzoq yillar yurtboshimiz yonida faoliyat olib borib, u kishining rejalarini, orzularini, kerak bo'lsa armonlarini ham yaxshi biladilar. Va mana shu armonlarni, orzularni qanday qilib ushaltirish mumkinligini ham bu kishidan yaxshi biladigan odam yo'q. Вот он очень тонко вникает в любое производство и оперативно решает эти вопросы. И сегодня есть факты этому. Есть результаты большие. Несмотря на уже, я бы сказал, длительный кризис в мире, ежегодно наша республика дает рост
в производстве, во всяком случае, да и ВВП тоже, не менее 8%. Это огромный показатель. Такими показателями на пальцах можем считать, какая страна может сказать, что у нас есть рост. Во многих странах сейчас рецессия. Я знаю Шавкат Мирамановича где-то с 80-х годов. Мы тогда были депутатами еще Верховного Совета Узбекистана. Он возглавлял тогда, был председателем мандатной комиссии. Молодой, энергичный. Вообще-то он и сейчас тоже выглядит. Он, в этом отношении он не меняется. Вот. И вот он тогда был одним из самых таких активных депутатов, которые стояли именно за независимость нашей страны. Хотя тогда были много таких вот шатких таких людей, которые, ну, знаете, я называю их, вот не люблю этих, серых, серые люди. Они не вашим, не нашим, лучше или белым, или черным быть. Вот они такие серые люди были. Хотя и черные тоже были. Меня вот всегда поражает в характере Шавкат Мирамановича, это самое главное, это его решительность. И он не боится брать ответственность на себя. У многих руководителей, к сожалению, есть какие-то бюрократические, вот, знаете, вот замашки. А вот он именно всегда не боится, берет на себя ответственность и решает практически любой вопрос. Конечно, его дальновидность, его умение найти общий язык с людьми, это говорит о многом. Но самая главная вот, хорошая черта в его характере – это его человечность. Вот сегодня называли всю биографию, я не буду повторять, где работал Шавкат Мирамович. Вот везде главная цель, он всегда говорит, чтобы людям было хорошо. То есть его цель – это благосостояние людей. Я уверен, что такой руководитель, как Шавкат Мирамович, с его богатым хозяйственным, профессиональным, жизненным опытом, он сможет продолжить развивать наше государство, чтобы наше поколение жило в счастливой стране. Я как представитель промышленности республики полностью поддерживаю справедливое решение, во-первых, председателя Сената и его предложение о временном возложении полномочий президента Республики Узбекистан на премьер-министра Республики Узбекистан Мирзиёев Шавкат Мирамович. Исполнение, реализация всех реформ и задач, направленных на важнейшие задачи общества, государства, возглавляет и принимает самое активное участие премьер Республики Узбекистан наш уважаемый Шавкат Мирамонович Мирзиёев. Уникальная система образования 9+3, мы сегодня получаем ее результаты. Это сотни, тысячи выпускников профессиональных колледжей, академических лицеев, получившие качественную, хорошую подготовку и сегодня успешно реализуют свои способности не только на внутреннем рынке Узбекистана, но умеют вести конкуренцию на мировом экономическом рынке. Несмотря на свою чрезмерную занятость, руководитель нашего правительства всегда посещает учебные заведения, находит время для этого. И ежегодно посещая наши учебные заведения, он практически знает ситуацию и состояние каждого профессионального колледжа, каждого академического лицея. И результатом его посещений всегда оказывается практическая реальная помощь. Ремонт, новое оборудование, мебель, современная литература. Шавкат Мирамонович, я думаю, вы все являетесь свидетелями всех селекторных совещаний. Он всегда убеждает нас, не надо останавливаться на достигнутом. Нужно продолжать начатые реформы, нужно продолжать вкладывать свои инвестиции и вложения в человеческий капитал, потому что будущее нашей страны
это образованная, интеллектуально развитая молодежь. И, конечно же, нас, педагогов, вдохновляет, что свою трудовую деятельность Шавкат Мироманович начал с педагогической деятельности. Значит, это направление ему близко и дорого. Davlatimiz rahbari viloyatimizga 2015 yil 1-iyul kuni tashriflari chog'ida vayrona bo'lib yotgan Qashqadaryo sohilini obod qilib, to'g'onlar qurib, aholi dam olish maskaniga aylantirish ishlarini bajarishga 1,5 yil vaqt berdilar. Ochig'ini aytsam, biz bunday keng ko'lamli ishlarni qarshisida hayratga tushib qolgan edik. Shundan 2 kun o'tib, hurmatli bosh vazirimiz Shavkat Mirhamonovich viloyatimizga yetib keldilar va menga qo'rqma, prezidentimiz topshiriq berdilarmi? Bu topshiriq so'zsiz bajarilishi kerak deb aytdilar va biz Qashqadaryo daryosi ustidagi ko'prikka bordik. Shavkat Mirhamonovich mendan prezidentimiz qayerda va qanday qilib topshiriq berdilar deb so'radilar. Men umumiy qilib mana bu yerdan turib ko'rsatdilar degan edim, u kishi aynan qaysi nuqtada turgan edilar deb o'sha joyda turib qo'llari bilan qaysi tomonni ko'rsatdilar. Aynan shu gapni gapirganda qaysi qirg'oqqa, chap qirg'oqqami, o'ng qirg'oqqami nigohlari tushgan edi deb aniq mendan bu muloqotni so'rab oldilar. Shundan so'ng o'sha maydonda tuproq va chang ichida 6 soat 20 minut piyoda yurib, karta chizib, ish hajmini hisob-kitob qildilar. Qarshi va Shahrisabz shaharlarida obodonchilik va qurilish ishlarini har kuni, har bir g'ishtni qayerga va qanday qo'yilishini o'zlari nazoratga olib turdilar. Roppa-rosa bir yildan so'ng davlat rahbari yana viloyatga kelib, men aynan ana shu manzarani nazarda tutgan edim deb juda kayfiyatlari ko'tarildi. Men shunda prezidentni, hukumat rahbarimiz naqadar chuqur tushunishlarini anglab yetdim. Mustaqillik g'oyalari va talablarini chuqur tushunadigan yagona rahbar Shavkat Mirhamonovich deb bilaman. U kishi prezidentimiz boshlagan ulug' ishlarni yuksak darajada davom ettirishlariga to'lig'incha ishonaman. Hurmatli yig'ilish qatnashchilari, 3 million aholisi bo'lgan Qashqadaryo viloyati ahlining nomidan, barcha deputatlar hamda senat a'zolaridan O'zbekiston Respublikasi prezidenti vakolatini va vazifasini vaqtincha bajarishni O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Shavkat Mirhamonovich Mirziyoyevga yuklash to'g'risidagi taklifni qo'llab-quvvatlashingizni so'rayman. Majlisda O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Shavkat Mirziyoyev so'zga chiqdi. Hurmatli spiker, hurmatli senat raisi, muhtaram deputatlar, senatorlar, qadrli yig'ilish ishtirokchilari. Shu kunlarda barchamiz birgalikda yuragimizda chuqur dard bilan o'rnini to'ldirib bo'lmaydigan og'ir judolikni boshimizdan kechirmoqdamiz. Nuroniy oqsoqollarimiz, mo'tabar onalarimiz va opa-singillarimiz, yosh yigit va qizlarimiz, 32 millionli butun O'zbekiston xalqi, xorijiy mamlakatlardagi ko'p sonli do'stlarimiz, buyuk davlat va siyosat arbobi, mamlakatimizning birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimovni cheksiz qayg'u bilan so'nggi yo'lga kuzatdilar. Shu fursatdan foydalanib, aziz Islom Abdug'aniyevichning rafiqalari, hurmatli Tatyana Akbarovnaga va aziz singlimiz Lola Islomovna va yaqinlariga barchamizning nomimizdan yana bir bor chuqur ta'ziya bildirishga ruxsat bergaysizlar. Vaqt va hayotning o'zi Islom Abdug'aniyevich Karimovning zamonamizning ulug' siyosatchisi, uzoqni ko'radigan va strategik fikr yuritadigan shaxs. Dunyoda va turli mintaqalarda yuz berayotgan o'ta murakkab voqea hodisalarining mohiyatini davlatchilik nuqtai nazaridan ko'ra bilish qobiliyatiga ega bo'lgan, o'z yurti va xalqi uchun, har bir vatandoshimizning taqdiri uchun ulkan mas'uliyat tuyg'usini chuqur his qiladigan atoqli rahbar ekanligini har tomonlama tasdiqladilar.
Milliy tariximizning eng keskin va tahlikali davrida millatlararo to'qnashuvlar va boshqa ziddiyatlar avj olgan. Mamlakatimizda fuqarolar urushi xavfi yuzaga kelgan, iqtisodiyot chuqur inqirozga uchragan. Bir so'z bilan aytganda, eski zamonning umri tugab, yangi zamon boshlanayotgan bir paytda Islom Abdug'aniyevichning respublika rahbari etib saylanishi Yaratganning xalqimizga bebaho marhamati bo'lgan edi. Islom Abdug'aniyevichga xos bo'lgan bukilmas iroda, hech qachon bukilmaganlar, fidoilik, martlik va vatanparvarlik, insonlik va adolatparvarlik, samimilik va mehribonlik kabi oliy janob fazilatlar barchamiz uchun yorqin ibrat namunasi bo'lib qoldi. Zamonaviy O'zbekistonning tarixi bu mamlakatimizning haqiqiy mustaqillikka erishish yo'lida Islom Abdug'aniyevich Karimov rahnamoligida olib borilgan o'ta murakkab va og'ir kurashlar tarixidir. Yana bir marta aziz deputatlar, senatorlar, mana shu o'ta murakkab va og'ir kurashlar tarixidir. 25 yillik tariximiz. Agar ko'z oldimizga keltirsak, mana mingdan ming rahmat, men o'z minnatdorchiligimni sizlarga bildiraman. Hammalaring hozir men shaxsan to'g'rimda gapirganlaring va mana shu zalda oldingi shu mana oliy majlis zallarida qanday-qanday kurashlar bo'lardi, qanday-qanday fikrlar bo'lardi. Lekin o'sha paytlarda ham men o'zim guvohiman, bitta narsa, faqat mana shu kurash taglarida bitta narsa, zamin bitta ediki, janajon vatanimizni, xalqimizni ertangi kuni va birinchi kundan O'zbekiston kelajagi buyuk davlat deganlarini o'sha buyuklikni har kuni 24 soatda mana shuni ishontirish, inontirish xalqimizni ham dunyoni ham shunga ishontirdilar va mana shu ishonch haqiqatda hammamizga g'urur, iftixor bo'lib mana shu kungacha kelib yashab va mana shuni tushuntirdilar va hamma buni tan oldi. Buyuk yo'lboshchimiz haqli ravishda demokratik talablar va xalqaro mezonlarga to'liq javob beradigan O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasining ham asosiy muallifi edilar. Men ham shu konstitutsiyani ozoydim. Juda katta kurashlar, ko'p-ko'p o'yinlar. Agar mana shunday qattiq turib qilmaganlarda bugungi 25 yillik bunday tarix, bunday tizim, bunday intizom, bunday e'tirof dunyo e'tirof qilmas edi. Men hozirgidek esimda bor. Tekaydi, tekani binosida qanday o'z qo'llari bilan agar varaqni olib kelsangiz 24 varaqni 26 varaq qilib o'z qo'llari bilan yozib kelardi. Bir marta emas, ikki marta emas, 10 martalab konstitutsiyani komissiya a'zolari uchrashib, shularga ishontirgan. U paytida kechirasizlar, o'tirganlarning 80% shu konstitutsiyaga ishonmasdi, kechirasizlar, ertangi kunimizga ham ishonmasdi. Mamlakatimiz totalitar tizimdan voz kechib, mustaqil taraqqiyot yo'lini tanladi. Ko'plab qiyinchilik va sinovlardan o'tib, tarixan qisqa davrda jahon hamjamiyatiga o'ziga munosib o'rin egalladilar. Konstitutsiya va uning negizida yaratilgan puxta qonunlar, shuningdek mamlakatimizda demokratik islohotlarning yanada chuqurlashtirish, fuqarolik jamiyatining rivojlantirish konsepsiyasi hokimiyat institutlarining shakllantirishini va ularning to'laqonli faoliyat ko'rsatishini, fuqarolarning huquq va erkinliklarini himoya qilish, mulkchilikning barcha turlarini, fuqarolarning davlat boshqaruvidagi faol ishtirokini ta'minladilar. Islom Abdug'aniyevich iqtisodiy mustaqillikka erishmasdan hech qachon siyosiy mustaqillikni ta'minlab bo'lmaydi degan tamoyin va eng muhim ustuvor vazifani amalga oshirishning strategik masala deb hisoblar edilar. Davlatimiz rahbari tomonidan ishlab chiqilgan iqtisodiy dasturning amalga oshirilishi mamlakatimizning ishchil va barqaror rivojlanishini ta'minladilar. Mustaqillik yillarida O'zbekiston iqtisodiyoti qariyb 6 marta o'sdi. Unda sanoat ulushi 14%dan 34%ga oshdi. Oxirgi 11 yil davomida yalpi ichki mahsulotning o'rtacha yillik o'sish sur'ati 8%dan kam bo'lmagan darajada saqlanmoqda. Faol
investitsiya siyosati amalga oshirilmoqda. Mutlaqo yangi, yuqori texnologiyaga asoslangan sanoat tarmoqlari, xususan neft kimyo, kimyo, avtomobil sozlik sanoati, qishloq xo'jaligi va temir yo'l mashina sozligi, farmatsevtika, elektrotexnika, to'qimachilik sanoati, zamonaviy qurilish materiallari ishlab chiqarish va boshqa sohalar ishchil rivojlanmoqda. Bugun O'zbekiston iqtisodiyoti jadal rivojlanayotgan dunyodagi 5 ta davlat qatoriga kiradi. Buning yaqqol isboti sifatida mamlakatimizda ko'rilgan va o'z ko'lami bo'yicha jahon miqyosida ham yirik va noyob hisoblangan sanoat obyektlari, xususan Ustyurt va Shortan gaz-kimyo komplekslari, Buxoro neft qayta ishlash zavodi, Qo'ng'irot soda zavodi, Dehqonobod kaliy o'g'itlar zavodi, Andijon, Samarqand, Toshkent va Xorazm viloyatlaridagi avtomobil sozlik zavodlarining misol qilib keltirish mumkin. Respublikamizda jadal sur'atlar bilan zamonaviy yo'l transport va muhandislik kommunikatsiya infratuzilmasi tashkil qilinmoqda. Jumladan Qamchiq devonidan o'tayotgan noyob tog' tunneli o'z ichiga olgan Angren-Pop temir yo'l tarmog'i, Toshguzar Boysun Qumqo'rg'on temir yo'l qurildi. Toshkentdan Samarqand, Qarshi va Buxoroga yo'lovchi tashiydigan yuqori tezlikdagi temir yo'l qatnovi ochildi. Xalqaro aeroportlar modernizatsiya qilindi. Navoiy aeroporti negizida xalqaro logistika markazi tashkil qilindi va O'zbekiston milliy avtomagistrali barpo etildi. Qishloq xo'jaligida tub tarkibiy islohotlar amalga oshirildi. Barchamiz yaxshi eslaymiz, yaqin o'tmishda O'zbekistonni paxta monopoliyasi hukmronlik qiladigan agrar bir mamlakat deb bilishar edi. Misol uchun 1990-yilda aholining oziq-ovqat mahsulotlari bo'lgan ehtiyoji asosan chetdan olib kelinadigan import hisobidan qondirilgan edi. Islom Abdug'aniyevich Karimovning tashabbuslari bilan yer va suv resurslaridan samarali va oqilona foydalanish, ekin maydonlarini optimallashtirish va yangi ilg'or agrotexnologiyalarni joriy etish, qayta ishlatgan zamonaviy korxonalarni tashkil etish bo'yicha keng chora-tadbirlar kompleksi ishlab chiqildi va amalga oshirildi. Haqiqiy mulkdorlarning yangi sinfi bo'lgan fermerlik harakati shakllantirildi. Aholi jon boshiga asosiy oziq-ovqat mahsulotlarini o'rtacha iste'mol qilish darajasi ko'paydi. Go'sht, sut va ulardan tayyorlanayotgan mahsulotlar 1.5 barobar, sabzavot 2.6 barobar, meva 6.3 barobarga oshdi. Mamlakatimizda xususiy mulkchilik va tadbirkorlik, kichik biznesni rivojlantirish uchun keng imkoniyatlar va qulay shart-sharoitlar yaratildi. Kichik biznes va xususiy tadbirkorlikning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi 56.5%ga yetdi. Bu sohada ish bilan band aholining 78% mehnat qilmoqda va ularning mamlakatimizning gullab yashnashi uchun munosib hissa qo'shmoqdalar. Davlatimiz rahbari tomonidan ilgari surilgan islohot uchun emas, avvalo inson uchun degan ezgu g'oyani amalga oshirish, ijtimoiy yo'naltirilgan bozor iqtisodiyotini shakllantirish bo'yicha ko'rilgan chora-tadbirlar aholining hayot darajasi va sifatini sezilarli darajada yaxshilashni ta'minladi. Bugungi kunda davlat byudjetining qarayib 60% ijtimoiy sohaning rivojlantirishga yo'naltirilmoqda. 1991-yilda taqqoslaganda aholining real daromadlari 12 barobardan ziyod ko'paydi. Ish haqi, pensiya va ijtimoiy nafaqalar salmoqli darajada oshdi. Iste'mol tovarlari ishlab chiqarishning jadal sur'atlar bilan oshirish va aholining ularga bo'lgan talabini qondirish ta'minlanmoqda. Mamlakatimiz rahbari siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy jihatdan strategik ahamiyatga ega bo'lgan masalalarni yechish bilan bir qatorda jamiyatimiz hayotini, fuqarolarining ongu tafakkuri va dunyoqarashini tubdan o'zgartirishga qaratilgan
ko'p qirrali vazifalarga doimo katta e'tibor qaratar edilar. Farzandlarimiz bizdan ko'ra kuchli, bilimli, dono va albatta baxtli bo'lishlari shart degan chuqur ma'noli fikrlarni hammamizning qalbimizda muhrlab qolgan. Yurtboshimiz mamlakatimizni bugungi va ertangi kunni hal qiluvchi kuch bo'lib maydonga chiqayotgan yoshlarimizning tafakkuri va dunyoqarashini keskin o'zgartirgan mutlaqo yangi ta'lim va tarbiya tizimini yaratish va hayotga tatbiq qilish ishlariga bevosita mualliflik va rahbarlik qildilar. Yurtimizda ilm-fan, sog'liqni saqlash, madaniyat va san'at, sport kabi muhim sohalar faol tarzda rivojlanmoqda. Davlatimiz rahbari xalqimizning ma'naviy qadriyatlariga ehtirom bilan munosabatda bo'lish muqaddas dinimiz, an'ana va urf-odatlarimiz, bebaho tarixiy merosimizning saqlab qolish va rivojlantirishning davlat siyosati darajasiga ko'tardilar. Fuqarolik jamiyati institutlarining shakllantirish, ayniqsa davlat va jamiyat boshqaruvida mahallaning nufuzini oshirish, uning huquq va vakolatlarining kengaytirish borasida ulkan ishlarni amalga oshirdi. Yurtboshimiz keksa avlod vakillariga, muhtaram faxriylarimizga hurmat, ehtirom va amaliy g'amxo'rlik ko'rsatishni o'ta muhim vazifa deb hisoblar edilar. Oliy bosh qo'mondon sifatida Islom Abdug'aniyevich Karimov qurolli kuchlarimizning tubdan isloh qilish, jangovar qobiliyatni kuchaytirish va shu asosda O'zbekiston Respublikasining hududiy yaxlitligini va mustaqilligining himoyalash, sarhadlarning daxlsizligini, xalqimizning tinch va osuda hayotining ta'minlash uchun beqiyos xizmat ko'rsatdilar. U kishining tashabbuslari bilan tinchlikparvarlik, boshqa davlatlarning ichki ishlariga aralashmaslik va yuzaga kelayotgan qarama-qarshilik va ziddiyatlarning faqat va faqat tinch siyosiy yo'l bilan hal etishga asoslangan O'zbekiston Respublikasining tashqi siyosat konsepsiyasi ishlab chiqildi va amalga oshirilmoqda. Hurmatli deputatlar va senatorlar, biz oxirgi 25 yil davomida juda ko'plab muhim anjuman va yig'ilishlarni o'tkazdik. Ularning barchasiga muhtaram prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov boshchilik qilganlaridan hammangizning xabarlaringiz bor. Bugun esa tariximizda birinchi marta bunday muhim yig'ilishda aziz rahbarimiz ishtirokchisiz o'tkazmoqdamiz. Go'yoki xayolimizda u kishi hozir zalga kirib keladigandek bo'lib turibdi. Hammamizni xayolimizda va meni ham shu o'tirganimda xuddiki hozir muhtaram prezidentimiz bir narsadan kechikib hozir kirgan kelib kelayotgandek bo'lib turibdi. Nima aytsangiz, hammamizni xayolimizda mana shu fikr desam, men o'ylayman to'g'ri va sizlar shuni qabul qilasizlar. O'ylaymanki, bugungi majlisda qatnashayotgan har bir inson shu zalda buyuk yo'lboshimizning ruhi va nafasini sezib turibdi. O'zbekiston Respublikasi birinchi prezidentining o'lmas g'oyalari, fikr ko'rsatmalari bizning qalbimiz va ongimizda shunday chuqur singib ketganki, ular bizning kelajak sari qat'iyat bilan borishimizda barchamizga doimo tayanch va suyanch bo'lishi muqarrardir. Shu munosabat bilan biz dunyodagi hozirgi murakkab va keskin sharoitning har tomonlama hisobga olgan holda o'zimizning birinchi darajali vazifalarimizning birgalikda belgilab olishimiz darkor. Bugun biz xalqimizning ishontirib baland ovoz bilan, yana bir marta baland ovoz bilan aytishimiz zarurki, buyuk ustozimizning siyosiy merosi, ya'ni u kishi belgilab bergan taraqqiyotimizning asosiy tamoyillari, ustuvor yo'nalishlar, maqsad vazifalarini so'zsiz va to'liq amalga oshirish biz uchun ham qarz ham farzdir. Birinchidan, biz har doim Islom Abdug'aniyevich Karimovning chuqur ma'noli o'g'itlarini, ayniqsa
bizga tinchlik kerak va omonlik kerak degan so'zlarni hech qachon esdan chiqarmasligimiz lozim. Turli xavf-xatarlar kuchayib borayotgan bugungi tahlikali vaziyatda bebaho boyligimiz bo'lgan tinchlik va osoyishtalikning ko'z qarachig'idek saqlashimiz yurtimizdagi millatlar va dinlar aro hamjihatlik o'zaro hurmat va mehr-oqibat muhitini yanada mustahkamlashimiz kerak. Shu bilan birga jamiyatimizda qonun ustuvorligi, tartib-intizom, fuqarolarning huquq va erkinliklarini ta'minlashimiz zarur. Barchamizga ma'lum, Islom Abdug'aniyevich Karimov odamlar hamma narsaga chidashi mumkin, lekin adolatsizlikka chiday olmaydi deb ko'p-ko'p ta'kidlar edilar. Mana shu eng ko'pga odamlar hamma narsani chidash mumkin, lekin adolatsizlikka chiday olmaydilar deb sizlar ham biz ham juda ko'p eshitganmiz. Mana shuni ta'kidlar edilar. Biz barpo etayotgan huquqiy davlatda adolatsizlikning hech qanday shaklda ustun bo'lishiga yo'l qo'ymasligimiz zarur. Bu hokimiyatning barcha tarmoqlari, eng avvalo davlat boshqaruvi organlarining va ayniqsa huquqni muhofaza qilish organlarining birinchi darajali vazifasidir. Biz xalqimizning bugungi zamonning ana shu muhim talabi so'zsiz bajarishini ta'minlashimiz shart. Ikkinchidan, davlatimizning xavfsizligi har tomonlama mustahkamlashimiz, har bir fuqaroning tinchligi va osoyishtaligini ta'minlashimiz lozim. Vaziyatning izdan chiqarish, nifoq solish, dushmanlik urug'ini sepish, turli mojarolarning keltirib chiqarish va hatto qon to'kilishini istayotgan kuchlar ham mavjudligini hech kimga sir emas, hammamiz buni bilishimiz shart. Ochiq tan olishimiz kerak, biz notinch zamonda, notinch bir mintaqada yashamoqdamiz. Shu sababli vatanimiz himoyasini ishonchli kafolatlayotgan, mudofaa qobiliyatimizning mustahkamlayotgan, davlat chegaralarimizda daxlsizligini ta'minlayotgan tizimli chora-tadbirlar kompleksini joriy etishning qat'iyat bilan davom ettirishimiz zarur. Zamon shuni hozir talab qilyapti. Biz qurolli kuchlarimiz va huquq targ'ibot organlarimizning bundan keyin ham har tomonlama mustahkamlab boramiz. Hech kimda zarracha ham shubha bo'lmasligi kerak. Mamlakatimiz suvereniteti, mustaqilligini xavf tug'dirayotgan ichki va tashqi kuchlarning har qanday harakatlarga, har qanday urinishlarga qat'iy va munosib zarba beriladi. Bizning yana bir eng muhim ustuvor vazifamiz Islom Abdug'aniyevich Karimov tomonidan ishlab chiqilgan o'zbek modelining asosiy bo'lmish 5 tamoyillarini amalga oshirish asosida iqtisodiyotda tarkibiy o'zgartirishlarni davom ettirish va uning raqobatbardoshligini ta'minlashdan iborat. Mamlakatimizning kelgusi rivoji, xalqimiz farovonligi, uning turmush darajasi va sifatining yuksaltirish aynan shu masalaga bog'liq. Jahon iqtisodiyotida o'sish sur'atlari sekinlashib, eng muhim eksport tovarlarimizga tashqi talab kamayib, dunyo bozorida ularning narxi pasayib borayotgan sharoitda Islom Abdug'aniyevich Karimov tomonidan iqtisodiyotimizning isloh qilishni chuqurlashtirish bo'yicha belgilab berilgan ustuvor vazifalarning bajarishga qaratilgan ishlarimizning yanada kuchaytirishimiz zarur. Shu bilan birga Oliy Majlis palatalarining 2015 yil yanvar oyidagi qo'shma majlisida taklif etilgan Vazirlar Mahkamasining harakat dasturini amalda bajarishni davom ettirishimiz kerak. Uning asosiy bo'lib iqtisodiy islohotlarni chuqurlashtirishning davom ettirish, xususiy mulkning rivojlantirishning jaddallashtirish, davlatning iqtisodiyotdagi ulushini kamaytirish va tarkibiy o'zgartirishlarning jaddallashtirishga qaratilgan ishlarning ishchil amalga oshirish muhim ahamiyatga egadir. Yuqoridagi aytilgan fikrlardan kelib chiqqan holda asosiy diqqat e'tiborini quyidagi ustuvor vazifalarga qaratishimiz zarur deb hisoblaymiz. Birinchidan, makroiqtisodiy barqarorlikni yanada mustahkamlash va keyingi yillarda iqtisodiy o'sish sur'atlarini saqlab qolish, milliy valyutamiz barqarorligini ta'minlash, bank tizimining mustahkamlash mamlakatimizda
ва махалли даражада бюджет барқарорлигини таъминлаш бўйича қўшимча комплекс чора-тадбирлар амалга оширишимиз керак. Бунда четдан қарз олиш бўйича консерватив ёндашув сиёсатини давом эттириш, давлатнинг ташқи қарзи ҳаддан зиёд ошиб кетишига йўл қўймаслик муҳим аҳамият касб этади. Буларнинг барчаси Ислам Абдуганиевич Каримовнинг аввало ўзимизнинг куч ва имкониятларимизга таяниш зарурлиги ҳақида узоқни кўзлаган стратегиясини давом эттиришимиз билан боғлиқ. Икинчидан, нодир ва қимматбаҳо металларнинг чуқур қайта ишлаш, озиқ-овқат ва химиё саноатининг ривожлантириш бўйича қабул қилинган дастурларни амалга оширишимиз зарур. Учинчидан, ташқи бозорларда рақобат ва беқарорлик кучайиб бораётган шароитда иқтисодиётнинг реал тармоқлари билан бир қаторда мамлакатимиз ҳудудларида ҳам рақобатбардош маҳсулотлар ишлаб чиқаришни кўпайтириш ва экспорт салоҳиятини ошириш алоҳида аҳамиятга эга. Ана шу мақсадда кичик бизнес ва хусусий тадбиркорлик субъектларини, шуингдек фермер хожаликларининг экспортда иштирок этишини янада рағбатлантириш бўйича қўшимча комплекс чора-тадбирлар амалга оширишимиз зарур. Бу иқтисодий ўсиш, тармоқлар ва ҳудудларнинг ривожлантириш, аҳолининг меҳнат билан бандлигини таъминлаш ва моддий фаровонлигини оширишнинг асосий локомотиви бўлиши керак. 4-дан Ислам Абдуганиевич Каримовнинг хусусий тадбиркорлик ва кичик бизнес субъектларининг манфаатларининг мустаҳкам ҳимоя қилиш тўғрисидаги талаб ва топшириқларнинг ижросини изчил давом эттиришимиз даркор. Турли бюрократик тўсиқлар ва асоссиз текширувларнинг бундан кейин ҳам қаттият билан чеклашимиз зарур. 5-дан энг муҳим ижтимоий-иқтисодий вазифа Олий Мажлис палаталарини томонидан тасдиқланган аҳолининг меҳнат билан бандлигини ошириш дастурини бажаришдан иборат. Йил охирига қадар 1 милliondan зиёд янги иш ўринларини ташкил этишимиз зарур. Кас-ҳунар коллежларининг 480 000 нафар битирувчисини ишга жойлаштириш масаласи алоҳида назоратни талаб қилади. Биз жамиятимизнинг ижтимоий табақаланиш даражасини пасайтириш, мамлакатимизда ўта бойлар ҳам ўта камбағаллар ҳам бўлмаслиги бўйича Ислам Абдуганиевич томонидан белгилаб берилган сиёсатни қаттий давом эттирамиз. 6-дан халқаро коммуникатсия тармоқларига уланган замонавий йўл транспорт ва муҳандислик инфрақурилмасини шакллантириш. Шунингдек, миллий ахборот коммуникатсия тизимларини ривожлантириш бўйича Ўзбекистон Республикаси Президенти томонидан пухта ўйланган ва ишлаб чиқилган стратегияни амалга оширишни давом эттирамиз. Бугунги шароитда энг илғор ахборот коммуникатсия технологияларининг кенг жори этиш устувор аҳамият касб этмоқда. Бу соҳада қабул қилинган миллий дастурга мувофиқ телекоммуникатсия технологияларини, алоқа тизимини ва инфрақурилмасини янада ривожлантириш, информатсион тизимлар комплекслари ва электрон ҳукумат ахборот базасини шакллантиришимиз керак. Мамлакатимиз ҳудудларининг комплекс ривожланиш соҳасидаги ишларини давом эттириб, Қарши, Шахрисабз, Ташкент, Термиз, Наманган ва Ургент шаҳарларини ободонлаштириш бўйича мамлакатимиз президенти томонидан қабул қилинган қарорларни амалда бажаришини таъминлашимиз керак. Қишлоқ хўжалигини янада ислоҳ қилиш ва ривожлантириш бўйича биринчи навбатдаги вазифа Ko'p tarmoqli fermerlarni rivojlantirish, har bir fermer xo'jaliklarining iqtisodiy samaradorligi va moliyaviy barqarorligini ta'minlashdir. Bu masalani biz mamlakatimiz oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashning garovi deb hisoblaymiz. Islom Abdiganiyich Karimov tashabbuslari bo'lgan qishloqlarimizning qiyofasini tubdan o'zgartirish, qishloq aholisi uchun shahar darajasidagi turmush sharoitini ta'minlaydigan namunaviy uy-joylarni va tegishli infratuzilmani qurish bo'yicha dasturni faol davom ettiramiz. Ta'lim va tarbiya, sog'liqni saqlash, madaniyat, san'at, sportning rivojlantirish masalasi, yoshlarimizning chuqur bilimga ega bo'lishi, chet tillarini va zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalarini puxta egallashini ta'minlash doimiy ustuvor vazifamiz bo'lib qoladi.
eng muhim yo'nalishlardan yana biri jamiyatimizda demokratik jarayonlarning chuqurlashtirish, fuqarolik institutlarining rivojlantirishini qo'llab-quvvatlash, siyosiy partiyalarning obro'y e'tibori va ta'sirini oshirish, saylovchilarning ovozi uchun raqobatning kuchaytirishdan iboratdir. Hurmatli do'stlar, biz bundan buyon ham barcha xorijiy mamlakatlar jahon hamjamiyati bilan samarali hamkorligimizni davom ettiramiz. Bu borada O'zbekistonning xalqaro miqyosdagi obro' e'tibori va pozitsiyasini yanada kuchaytirish maqsadida O'zbekiston Respublikasining tashqi siyosat konsepsiyasi faol amalga oshiriladi. Hech qanday harbiy siyosiy bloklarga qo'shilmaslik, boshqa davlatlarning harbiy bazalari va obyektlari O'zbekiston hududida joylashtirilishiga, shuningdek harbiy xizmatchilarimizning mamlakatimiz hududidan tashqarida bo'lishiga yo'l qo'ymaslik ilgaridek davlatimizning qat'iy siyosiy pozitsiyasi bo'lib qoladi. Mamlakatimizning milliy manfaatlarini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega bo'lgan Markaziy Osiyo mintaqasi O'zbekiston tashqi siyosiy faoliyatining asosiy ustuvor yo'nalishi hisoblanadi. Biz o'zimizning yaqin qo'shnilarimiz Turkmaniston, Qozog'iston, Tojikiston va Qirg'iziston bilan ochiq do'stona va pragmatik siyosat olib borishga sodiq qolamiz. Tashqi siyosatimizning ustuvor yo'nalishi bu mustaqil davlatlar hamdo'stligi bilan aloqamizning mustahkamlashdan iborat. Birinchi navbatda Rossiya Federatsiyasi bilan strategik sheriklik, ittifoqchilik munosabatlarini to'g'risida shartnomalar va tashqi muhim kelishuvlar asosida do'stona aloqalarning ishchil rivojlantirish va kuchaytirish ikki mamlakat manfaatlari javob berayotgan va mintaqada barqarorlik va xavfsizlikni mustahkamlashga xizmat qiladi. Amerika Qo'shma Shtatlari bilan o'zaro manfaatli va konstruktiv hamkorlikni har tomonlama rivojlantirish bizning tashqi siyosatimizda ustuvor ahamiyatga ega bo'lib qoladi. O'zbekiston mintaqadagi yaqin qo'shnilarimiz hamda global va mintaqaviy muammolarning yechishda muhim rol o'ynaydigan Xitoy Xalq Respublikasi bilan har tomonlama strategik hamkorlikni yanada mustahkamlashdan manfaatdordir. Osiyo va Tinch okeani mintaqasida biz Yaponiya, Koreya Respublikasi va boshqa davlatlar bilan iqtisodiyot, investitsiyalar, fan va texnologiyalar, ta'lim, sog'liqni saqlash, turizm sohalarida hamkorlik munosabatlarini yanada rivojlantirishga ustuvor darajada ahamiyat beramiz. O'zbekiston uchun Yevropaning yetakchi davlatlari, avvalambor Germaniya, Fransiya va Buyuk Britaniya, Markaziy va Sharqiy Yevropa davlatlari bilan o'zaro manfaatli hamkorlikni rivojlantirish muhim ahamiyat kasb etadi. Biz Hindiston, Pokiston va Janubiy Osiyoning boshqa davlatlari bilan siyosiy, savdo, iqtisodiy, transport, kommunikatsiya va madaniy-gumanitar sohalarda hamkorlikni yanada rivojlantirish tarafdorimiz. O'zbekiston Afg'onistonga nisbatan an'anaviy ravishda yaqin qo'shnichilik va do'stona siyosat olib boradi. Biz yaqin va o'rta sharq davlatlari bilan o'zaro manfaatli va keng qirrali munosabatlarni rivojlantirish va mustahkamlashni davom ettiramiz. Latin Amerikasi va Qarib mintaqasi, Afrika qit'asining yetakchi davlatlari bilan aloqalarni kengaytirish va mustahkamlash O'zbekistonning milliy manfaatlariga javob beradi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Shanghay Hamkorlik Tashkiloti, Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi, Islom Hamkorlik Tashkiloti va boshqa xalqaro tashkilotlar bilan faol munosabatlar va hamkorlik olib borish O'zbekistonning milliy manfaatlariga xizmat qiladi. Biz Jahon banki, Osiyo taraqqiyot banki, Islom taraqqiyot banki, Xalqaro valyuta jamg'armasi, boshqa xalqaro moliya va iqtisodiy tashkilotlar bilan davlatimiz iqtisodiyotida amalga oshirilayotgan tarkibiy islohotlarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan hamkorlikni yanada rivojlantiramiz. Hurmatli qo'shma majlis ishtirokchilari, iqtisodiy va ijtimoiy islohotlarning ustuvor vazifalarini muvaffaqiyatli ado etish birinchi navbatda Oliy Majlis palatalari, Vazirlar Mahkamasi, barcha darajadagi hokimlar, davlat va boshqaruv idoralari, butun xalqimizning
Özbekistan Respublikasının birinci prezidenti gayeleri atrafında cipsleşip, bir yakadan baş çıkarıp, hamjihatlik bilen bar kuç ve imkaniyatlarımızın safarbar etişge bağlı ekanını hammamız yaxşı düşünemiz. Mana şu ezgu maksat yolu da vatanımız müstakilliğini her tamamlama müstahkemler, memleketimizin barqaror iqtisodiy ve ijtimoiy rivojlanishining xalqimizning farovonligini ta'minlashga qaratilgan ishlarimizda buyuk yurtboshimiz Islom Abdug'aniyevich Karimovning ona vatanimiz va xalqimizga sadoqat bilan xizmat qilish oliy saodat degan so'zlari doimo bizga kuch-quvvat va g'ayrat bag'ishlaydi deb ishonaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Majlisda O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi va Senati tomonidan O'zbekiston Respublikasi Prezidentining vazifa va vakolatlarini bajarishni O'zbekiston Respublikasi Bosh vaziri Shavkat Mirziyoyev zimmasiga vaqtincha yuklash to'g'risidagi qo'shma qaror qabul qilindi. Muhtaram prezidentimiz aytgan hamma gaplarni amalga oshirish va eng katta narsa xalqimiz o'zini tinchlashtirishimiz va xalqimiz bilish kerakki, hamma narsa mana shu muhtaram prezidentimizni aytilgan qilingan ishlari albatta davom etiladi. Hurmatli spiker, hurmatli senat raisi, muhtaram deputat va senatorlar. Avvalambor menga bildirilgan yuksak ishonch uchun sizlarga chin dildan o'z minnatdorchiligimni bildirishga ruxsat bergaysiz. O'zbekiston Respublikasi prezidenti sayloviga qadar bo'lgan muddatda mening zimmamga nihoyatda murakkab va o'ta mas'uliyatli vazifa yuklanganini har tomonlama chuqur his qilib turibman. O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti, buyuk yo'lboshchimiz qadrli Islom Abdug'aniyevich Karimov tomonidan ishlab chiqilgan va chorak asr mobaynida samarali amalga oshirib kelingan davlatimizning siyosiy, ijtimoiy iqtisodiy sohalardagi hamda demokratik islohotlarning joriy etish borasidagi ishchil mustaqil taraqqiyot yo'lini davom ettirishni shu davrda o'zimning eng asosiy vazifam deb bilaman. Zamonamizning buyuk davlat va siyosat arbobi, uzoqning ko'ra biladigan rahbar, olijanob, ma'naviy va axloqiy fazilatlarga ega bo'lgan bu ulug' inson men uchun yuksak ideal. O'z vatanini, o'z xalqiga fidokorona xizmat qilishning yorqin namunasidir. Sizlarni ishontirib aytamanki, Islom Abdug'aniyevich Karimov bizga vasiyat qilib qoldirgan barcha hayotiy tamoyillarga og'ishmasdan qat'iy amal qilaman. U kishining rahbar doimo odamlarning, el yurtning dardi tashvishi bilan yashashi, ularning orzu niyatlarining ro'yobga chiqarish uchun huzur halovatdan voz kechib, o'zining ayamasdan mehnat qilish kerak degan dono o'g'itlarini o'z faoliyatim uchun asosiy mezon va talab sifatida qabul qilaman. Bu borada mamlakatimiz fuqarolarining huquq va erkinliklarining O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasining va qonunlariga amal qilishining ta'minlanishi, O'zbekiston Respublikasining suvereniteti, xavfsizligi va hududiy yaxlitligini muhofaza etish yuzasidan zarur chora ko'rishni respublika oliy hokimiyat va boshqaruv organlarining hamkorlikda ishlashini ta'minlash, yaqin va uzoq qo'shni davlatlar bilan o'zaro manfaatli hamkorlik aloqalarini rivojlantirishning eng asosiy vazifa deb hisoblayman. O'zbekiston Respublikasi Qonunchilik palatasi va Senat a'zolari bilan albatta sizlar bilan bamaslahat mamlakatimizda faoliyat olib borayotgan siyosiy partiyalar, fuqarolik institutlari bilan birgalikda bir yoqadan bosh chiqarib, oldimizda turgan g'oyat muhim va ustuvor vazifalarni muvaffaqiyatli amalga oshirishning eng asosiy omili va garovi deb bilaman. El yurtimizning yuksak ishonchini oqlash, vatanimizning mustaqilligini yanada mustahkamlash
mamlakatimizning barqaror taraqqiyotining ta'minlash yo'lida amaliy ishlar bilan aziz yurtboshimizning Islom Abdug'aniyevich Karimov ruhi poklari shod yashash uchun bor bilimim va tajribamning salohiyat va kuch g'ayratimni safarbar etaman. Ishonamanki, ulug' yurtboshimizning bizga qoldirgan bebaho merosi, o'lmas g'oya va dasturlari yo'limizning nurafshon qilib barchamizga doimo madadkor bo'ladi. Majlisda O'zbekiston Respublikasi Markaziy saylov komissiyasiga O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi to'g'risidagi qonunga muvofiq holda O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovi o'tkazilishini tashkil etish tavsiya qilindi. Shuning bilan O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi palatalarining qo'shma majlisi o'z ishini yakunladi.